28. Trek. U ma'lum qahqahalardan birining boshlanishidan qo'rqib, sinfdan qochib chiqib ketishga shaylanib turardim. Yo Rabbi, bema'ni kulgi meni bossa, sharmanda bo'laman. Men o'zimni mahkam tutib, sinfga birinchi marta ko'z tashladim. Ana xolos, ular ham kulishyapti. Shunday qilib, talabalarim bilan aloqam shirin tabassumlar bilan boshlandi. Talaba, o'quvchi qiz. Bu boqish, bu yashirin kulimsirash o'sha mahal bir-birimizning qalbimizga mehr soldi deb o'ylayman. Sinfda kulgi kuchayib bordi. Buni axiri mudir afandi ham sezib qoldi. U mushtini qarsillatib kafedraga urdi. 1000 liraga ham sotmaydigan g'ilay ko'zlarining qiyshiq qarashi bilan sinfga olaydi. Bu qanday gap? Bu qanday gap? Bu qanday gap? Izzatini bilmagan nodonlar. Xotin zotini erkalatib bo'lmaydi. Xudo ursin, hammangni majaqlab tashlayman. Yum og'izlaringni. Kuydirgan kallada nimaga iljayasanlar? Qizlar bu do'q popsaga uncha parvo qilmas edilar. Ulardan ko'ra men ko'proq qo'rqib ketdim. Mudirning nutqi yana 15 minutcha davom etdi. Sinfda yana kulgi kuchayguday bo'lsa, Rajab afandi stolga mushtirib, yarim hazil, yarim jiddiy o'kirik bilan: "Nimaga tirjayasanlar? Hozir hammangni omburga olaman!" deb baqirardi. So'zining oxirida Rajab afandi yana bir marta qichqirib: "Etagiga mahkam yopishinglar. Yoqasini qo'ldan chiqarmanglar. Ilmini limonday siqib olmasangiz, onangizdan, otangizdan, davlatdan, xalqdan yegan noningiz harom bo'lsin," dedi-da sinfdan chiqib ketdi. Talabalarim bilan yolg'iz qolgan shu dastlabki minutim nechog'lik oxir bo'lishini o'ylamagan ekanman. Ertadan kechgacha tinmay gapiradigan mahmadona choliqishi tut yegan bulbuldek og'zini ocha olmay qoldi. Miyamda hech qanday fikr yo'q. U bo'm-bo'sh edi. Aytishga bir og'iz so'z topa olmas edim. O'zimni tutolmay, ixtiyorsiz kulimsiray boshladim. Xayriyatki, talabalarim meni hali ham mudir afandining so'zlariga kulyapti deb o'ylashibdi. Ular ham ko'zlarimga tikilib kulimsiray boshladilar. Ana shunda birdan yuragimga jasorat kirdi. Endi o'zimni ancha bosib oldim. "Xonimlar," deb so'z boshladim. "Men biroz fransuzcha bilaman. Agar sizlarga shuning nafi tegsa, o'zimni baxtiyor deb bilardim." Yuragimdagi qo'rquv tarqalib, endi tilim chiqib qoldi. Ortiq qiynalmay so'ylar, qizlarimning sekin-sekin menga elakayotganliklarini sezib borardim. Shunday katta xonimlarni qizlarim deyish naqadar baxt. Faqat ko'proq kulishadi. Bu menga yoqmaydi. Kulishsa-ku mayliya. Rajab afandi 1000 liraga sotmaydigan qishiq qarashi bilan sinf derazasidan ko'rib qolsa yomon bo'ladi. Shuning uchun talabalarimga kichkinagina tanbih qilishni lozim ko'rdim. "Xonimlar, kulishlaringiz tabassum doirasidan chiqib ketmasin. Sizlarga do'q qilish uchun mening qo'limda mudir afandi aytgan omburga o'xshash hech nima yo'q. Faqat sizlardan xafa bo'laman xolos," dedim. Qisqasi, birinchi darsim yaxshi o'tdi. Sinfdan chiqayotganimda qizlardan biri yonimga kelib, mudir afandi nima uchun ombur deganligini tushuntirib berdi. U ko'p kuladigan qizlarga tishlaringni ombur bilan sug'urib olaman deb do'q urar ekan. B. 28 mart. Qizlarimdan ko'p, juda ko'p xursandman. Meni shu qadar yaxshi ko'rib qolishdiki, tanaffus mahallarida ham izimdan qolishmaydi. Hamkasblarga kelsak, to'g'risi ularni ham yomon odamlar deb bo'lmaydi. Menga sovuq qaraydiganlar, muallimlar xonasining bir burchagida yer ostidan xo'mrayishib, men to'g'rimda xunuk narsalar shivirlashadiganlar ham yo'q emas. Ne ajab, odam uyida ham hammani bir xil yaxshi ko'ra olmaydi-ku. O'qituvchilar orasida Istanbullik Naziha bilan Vasfiya degan ikkita yosh juvonni yaxshi ko'rib qoldim. Bular bir-birlaridan hech ayrilmaydilar. Lekin muavini Shahnoza xonim bular bilan yaqin aloqa qilmang deb aytdi menga. Ammo nima uchunligini bilmayman. Bulardan boshqa yana ikkita tanishim ham bor. Biri bir mahallar markaziy rushtiyada meni mudofa qilgan uzun bo'yli, tim qora ko'zli muallima xotin. Bu yerda haftada bir kun dars beradi.
Mudir afandining g'ilay boqishlardan qo'rqmaydigan birdan-bir o'rtog'im shu. Aksincha, Rajab afandining o'zi undan hayqadi. Moviy choponining yoqasidan ushlab, "Juda fe'li yomonda. Shundan bir qutulsam bormi? Xudo haqqi, ko'zim tuzalib ketadi," dedi. Ikkinchi tanishim, tishlari otnikiga o'xshagan, ko'zoynaklarini hech vaqt olmaydigan keksa muallima. Istanbulda turgan kezlarimda ko'pincha shahar atrofi poyezdiga birga tushib qolardik. Go'steppa tomonlarida allaqayerda muallimalik qilardi. Kampir meni taniganmi, yana yuzimga tikilib, "Xudoya tavba, shunchalik bir-biriga o'xshagan odamlarni umrim bino bo'lib ko'rgan emasman. Bir mahalla poyezdda bitta sho'x maktab qizini ko'rib yurardim. Sizga shunaqa ham o'xshaydiki. Lekin u nazarimda fransuz edi shekilli. U shunday sho'xlik qilardiki, butun vagon ichagi uzilgudek bo'lib kulardi," dedi. Men ham ko'zimni olib qochib, "Ehtimol shunaqa ham bo'ladi," deyman. Maktabda bir necha erkak muallimlar ham bor. Masalan, Zohid afandi. Bu keksa kishi din darsi beradi. Geografiya o'qituvchisi, iste'foga chiqqan Musafid polkovnik Umar bey. Ismini men bilmaydigan bir yozuv muallimi va muzika muallimi Shayx Yusuf afandi. Bu faqat maktabgagina emas, butun bir shahriga shuhrati ketgan kishi. Yusuf afandi haqiqatan ham bir mahallar Mavloviy sulukasiga shayxlik qilgan. Bechora bir necha yil avval qattiq og'rib, sil kasaliga yo'liqqan. Doktorlar joyini o'zgartirmasa o'lishini aytganlar. Shuning uchun Tul opasi bilan 2 yil avval B shahriga ko'chib kelgan. U hozir opasi bilan kichkina bir uyda turar emish. Ana shu kichkina uyni ko'rgan bilganlar uni muzika muzeyiga o'xshatadilar. Har cholg'udan, har sozdan bor emish. Shayx afandi bu yerda mashhur bastakor sifatida ham tanilgan. Uning asarlari kuylanar, chalinar. Odam ularni yig'lamasdan tinglay olmas ekan. Men uni birinchi marta yomg'ir yog'ib turgan bir kunda ko'rdim. Tanaffusda o'quvchi qizlarim bilan birga boqqa chiqib, biroz havo olib kelmoqchi bo'ldim. Men u yerda yangi to'p o'yinini ko'rsatdim. Birga o'ynashdim. Anchagina bahrimni ochdim. Ichkariga kirganimda qora ko'ylagim ivib ketgan edi. Joyga kelganda shuni ham aytib ketayinki, men ixtiro etgan muallimalik ko'ylagi sekin-sekin boshqalarga ham rasm bo'la boshladi. Hatto o'quvchi qizlarim ham tiktirib kiyishadigan bo'lishdi. Mudrafanda ko'ylakning rangiga qo'shilmay. Musulmon qizi qora kiyishi to'g'ri kelmaydi. Yashil bo'lishi kerak, deyardi. Biz esa shunisi yaxshi, kirchimol deb unisiga unamas edik. Muallimlar bo'lmasida atrofi kafelli kattakon pechka yonib turardi. Ikki devor burchagi bilan shu pechka orasiga kirib, ko'ylagimni quritayotgan edim. Qo'llarim cho'ntaklarimga solingan edi. Shu mahal eshik ochilib, 35 yoshlarda nozik, novcha bir afandi kirib keldi. U erkak o'qituvchilarimiz singari grajdan kiyimida edi. Shunday bo'lishiga qaramay, yuqorida ta'rif qilingan Shayx Yusuf afandi xuddi shu kishi ekanligini payqadim. Maktabda uni juda yaxshi ko'rishadi. Muallimlar darrov uni o'rab olishdi. Paltosini yechintirishdi. O'zimni pechka panasiga olib turib, yer ostidan unga qaradim. Yumshoq, xushmuomila odam ekan. Zahil yuzida ko'pincha o'lishga mahkum bo'lgan, kasallardagi rangsiz, nozik, tiniq oqsillik bor edi. Chiroyli sariq soqolli, och ko'k ko'zlari menga pansiondagi ola qorong'i dahlizlarda mungli-mungli kulimsiragan Iso suratlarini xotirlatdi. So'zlari tasvirdan ojiz naqadar shirin edi. Bu hali shirin ovozda bilinar-bilinmas bir shikoyat ohangi bor edi. Bu kasal bolalarning ovozida bo'ladigan ezgin, g'amgin shikoyatning o'zginasi edi. O'zini o'rab olgan o'qituvchilarga hech tinib bitmagan yomg'irdan shikoyat qilar. Ochiq havolarni sabrsizlik bilan kutayotganligini aytar edi. Shunda bir zumgina ko'zlarimiz bir-biriga to'qnashdi. Qorong'i bir chekda turganim uchun meni durustroq ko'rish niyatida ko'zlarini xiyol qisib qaradi. Keyin, "Kim bu kichik xonim? Talabalarimizdan emasmi?" deb so'radi. O'qituvchilarning hammasi birdan men tomonga qarashdi. Vasfiya xonim esa kulib turib, "Kechiring, bey afanda, tanishtirish esimizdan chiqibdi. Yangi fransuz tili o'qituvchimiz, Farida xonim," dedi. Turgan yerimdan boshimni egib salom berdim.
Büyük bastakorumuz bilan tanışganim uchun juda mamnunman, afandim, dedim. San'atkorlar bunday gaplarga juda moyil bo'lishadi. Shayx Yusuf afandining oqish chehrasida zaif bir qizillik paydo bo'ldi. Qo'llarini qovushtirib, bo'ynini egdi. Kaminangiz bastakor martabasiga loyiq bo'ladigan biron asar yaratganiga iymoni komil emas. Agar ba'zi bir mayda narsalari maqtovga sazovor bo'lgan bo'lsa, bu Hamid va Fitrat kabi ba'zi buyuk shoirlardagi ilohiy g'ussani samimiy bir ovoz bilan ifoda etishdan iboratdir, dedi. Qisqasi, bu Yusuf afandini o'z akamdek yaxshi ko'rib qoldim. B. 7 aprel. Mening eng katta orzularimdan biri ushaldi. Kecha bir kichkina, chiroyli, toza uyga ko'chib kirdik. Xudo xayrini bersin. Buni menga Hoji Xalfa topib berdi. Yonida bog'chasi bor bu 3 xonali kichkina, shiringina uy Hoji Xalfanikidan atigi 2-3 minutlik masofada. Hammasidan ham yaxshisi shu bo'ldiki, bu uyni ichidagi ashyosi bilan ijaraga berdilar. Kecha Munisa ikkimizning suyunchimiz ichimizga sig'may ketdi. Uyni tozalab, narsalarni joy-joyiga qo'yishimiz kerak edi. Qayoqda? Kulishdan, bir-birimizni quvishdan, o'ynoqlash, quvonishdan boshqa narsaga qo'limiz tegmadi. Bechora Munisa ko'zlariga ishonmay, o'zini saroyga kirib qolganday his etardi. Faqat mazlum cho'pon Mehmet bizga hadiya qilgan uloqning otini mazlum qo'ydik. Bizni yomon qo'rqitib yubordi. Bu yaramas ochiq qolgan oshxona eshigidan bog'chaga, u yerdan xuddidagi minoradek tik jarlikka qarab chopib ketdi. Xudo bir saqladi. Yana bir qadam bossa, to'g'ri jarga qulab ketardi. Lekin bu shayton maxluqlar oyoqlarini qayerga qo'yishni mendan yaxshiroq bilishadi. Har holda uni tutib ichkariga olib kirguncha yuraklarimiz yorilgandan battar bo'ldi. Ha, uyimizdan nihoyatda xursandmiz. Munisa sahindagi moviy kafellar ustida yuguradi, sirg'anadi. Devordagi gul rasmlarini qo'llari bilan sipab quvonadi. Faqat kechqurunlari qosh qoraya boshlaganda biroz o'ksib qolamiz. Qo'shnilarnikiga qo'llarida tuguncha bilan otalari, aka-ukalari kelishadi. Bizning uyimizni esa bu soatlarda hech kim yo'qlamaydi. Bir umr shunday bo'lib qoladi. Bu yerning bahori shunday ajoyib bo'lar ekan. Hamma yoq ko'm-ko'k bo'lib ketdi. Bog'chamda rang-barang gullar ochildi. Xonamning derazalariga chirmoqlar chirmasha boshladi. Bog'chamizning etagidagi tik jarlik yashil shonalarga o'xshab qoldi. Bu yashilliklar ichida lolalar yangi yaralardek qip-qizil bo'lib ochiladi. Butun bo'sh kunlarimni bog'chada Munisa bilan bekinmachoq o'ynash, arqonda sakrash bilan o'tkazaman. Charchagan kezlarimizda men rasm solishga o'tiraman. Munisa esa ulog'i bilan chaman ichida cho'zilib yotadi. Menda rasm solish havasi yana uyg'ondi. Bir necha kundan beri suv bo'yoq bilan Munisaning rasmini chizmoqdaman. Yaramas qiz tek turib bersa surat allaqachon bitgan bo'lardi. Lekin jim turish joniga tegadi. Boshida dala gullaridan qilingan chambar. Yalang'och qo'llarida uloq bilan ro'paramda jim o'tirishga toqati yetmaydi. Ba'zan mazlum unamasdan uzun, ingichka oyoqlarini tipirchilata boshlaydi. Ana shunday paytlarda Munisa irg'ib o'rnidan turadi-da. Opa jonim, Xudo haqqi, men jon-jon deb turib berardim-u, lekin mazlum unamayapti. Nima qilay? Deb qochib ketadi. Men jahlim chiqib barmog'im bilan unga popsa qilaman. Nima? Men sening shaytonligingni bilmaymanmi? Sen jo'rtaga jonivorni qitiqlayapsan. Maktabdagi darslarim ham yomon ketayotgani yo'q. Mudir afandi mendan juda xursand. Faqat kulishni yaxshi ko'rganim uchun ba'zan mendan xafa bo'lib qoladi. Hada, senga ham ombir olib kelaman-da, dedi. Men yolg'ondan lablarimni burib. Nachora domla afandi, ustki labim biroz kaltaroq. Shuning uchun jiddiy turganimda ham meni kulyapti deb o'ylaysiz, deyman. Mudir afandi nimagadir chet tillariga havas bilan qarardi. Allaqanday bir eski fransuz alifbesini topib olib, hijjalab o'qib yuradi. Ba'zan mendan so'zlarning ma'nosini so'rab oladi-da, darslik chekkasiga qora qalam bilan yozib qo'yadi. Shayx Yusuf afandi bilan juda inoqlashib ketdik. Bu nozik, g'amgin bemor menga juda yoqadi.
U ovozida yashirinib yotgan shikoyatli ohang bilan shunday go'zal, shunday alomat narsalar aytadiki. 10 kun avval juda g'alati hodisa ro'y berdi. Maktabimizda keraksiz eski ashyolar tiqib tashlangan bir zal bor edi. O'sha kuni bir o'quv jadvali olish uchun shu zalga kirdim. Derazalar yopiq bo'lgani sababli zal ichi kechqurungiday ola qorong'i edi. Tevaragimga qaragan edim, burchakda chang bosib yotgan bir eski organga ko'zim tushdi. Organ, cholg'u asbobi. Birdan yuragim shirin-shirin ura boshladi. Keyin yuragimga mum cho'kdi. Bolalik chog'larimning baxtiyor kunlari shu organ chalgan og'ir, chuqur ilohiy kuylar ichida o'tgan edi. Unutilgan do'stning mozoriga yaqinlashayotgandek, titroq ichida uning yoniga keldim. Zalga nima uchun kelganimni, qayerda ekanligimni unutgan edim. Sekin oyog'imni bosdim. Klavishlardan biriga barmog'imni qo'ydim. Organ yaralik ko'ngildan kelayotgandek, og'ir, dardli sado berdi. Oh, bu sado. Nima qilayotganligimni o'ylab o'tirmasdan, yoniga kursi keltirib qo'ydim. Organ yoniga o'tirib, yaxshi ko'rgan cherkov gimnlaridan birini sekin, g'oyat sekin chala boshladim. Organni tinglab turib, sekin-sekin o'zimni yo'qota bordim. Og'ir bir ro'yo qariga tortila boshladim. Maktabimning ola qorong'i koridorlari ko'zlarim o'ngida gavdalanar. Qora fartukli, kalta sochli maktabdosh dugonalarim shu dahlizdan to'p-to'p bo'lib o'tardi. Bu yerda qancha qolib ketganligimni, nimalar chalganimni bilmayman. O'tgan kunlarimning o'tgan ro'yosiga o'zimni tamomila taslim etgan edim. Orqamda chuqur bir xursinish, yaproqlar orasidan shamol o'tayotganligiga o'xshash bir tovush eshitdim. Yengilgina titrab boshimni o'girdim. Ola qorong'ilikda ko'zimga Shayx Yusuf afandining sarg'ish siymosi ko'rindi. Bir sinf javonga suyanib, boshini solintirgan holda quloq solib turar. Ko'k ko'zlarida chuqur bir hasrat bor edi. To'xtaganimni ko'rib, "Davom et, bo'tam, davom et, iltimos qilaman," dedi. Men javob bermadim. Organ ustiga boshimni yana ham engashtirib olib, ko'zdagi yoshlarim quriguncha chaldim. Keyin hiq-hiq nafas olib, izg'in, tolg'in bir holda o'rnimdan turdim. "Sizda naqadar chuqur musiqa iste'dodi, naqadar hassos bir qalb bor ekan, Farida xonim. Bola qalbining shu qadar chuqur qayg'uni qanday his eta olishiga ajablanaman." Men o'zimni parvosiz ko'rsatishga tirishib, "Bular gimin deb atalgan diniy qo'shiqlardan biri. Ha, ko'pincha shunaqa g'amgin bo'ladi bular, afandim." "G'am menda emas, kuylarda," dedim. Yusuf afandi so'zlarimga ishonmadi. Boshini tebratib, "O'zimni san'at ustasi deb hisoblay olmayman," dedi. "Lekin bir musiqa parchasi chalinganda undagi fazilatlarning qaysi bir kompozitorga, qaysi biri ijrochiga oid ekanligini aniqlashda yanglishmayman. Ashulachilarning ovozlaridagi singari, ijrochilarning barmoqlarida ham o'ziga xos to'lqinlar bo'ladi. Bu esa faqat hassos qalbdangina kelib chiqadi. Shu gimin deb aytgan diniy ashulalaringizdan ba'zilarining notasini menga hadya qilishingiz mumkinmi?" "Bular quloqqa o'tirib qolgan narsalar, afandim. Notalarni qayerdan bilay?" "Hech qisi yo'q. Bir kun vaqti bilan organ yoniga o'tirib chalib bersangiz, qaynonangiz ham ijozatingiz bilan daftarga yozib oladi. Bir vaqtlar vafot qilib ketgan bir qari popdan qaynonangiz ham bitta organ sotib olgan edi. Musiqa asboblariga menda juda katta qiziqish bor, afandim. Men uni o'z xonamning burchagiga qo'yganman. Shu narsalarni men ham chalishni istardim." Bir-birimiz bilan gaplashib, zaldan chiqdik. Ajralish paytimizda Shayx Yusuf afandi menga yozilib shunday dedi: "Menda juda qattiq hasratga cho'kkan paytlarimda yozilgan parchalar bor. Hali bularni hech kimga chalib berganim yo'q. Tushunmaydi, ishonaman. Xudo nasib buyursa, shularni sizga bir kun chalib beraman. Nima deysiz, kichik xonim?" Bu voqea Shayx Yusuf afandi bilan bo'lgan inoqligimizni yana bir karra oshirdi. "Va'da qilgan parchalarni hali eshitganim yo'q. Lekin juda chiroyli narsalar bo'lishiga shubha qilmayman.
Chunki bu xasta hassos kishi bir parcha taxtaga tegib ketsa ham taxtadan mung chiqadi deb o'ylayman. Bir necha kun avval bolalardan biri o'zi sotib olmoqchi bo'lgan bir udni keltirib ko'rsatdi. Shayx Yusuf afandi barmoqlarining uchini ud torlariga tegizganda menga shunday tuyuldiki, bu nozik barmoqlar udga emas, ko'nglimning ichiga tekkandek bo'ldi. B. 5-may. 29-trek. Kecha bir yomon ish qilib qo'ydim. Ma'lum bo'lib qoladi deb yuragim titraydi. Qilgan narsamning yomonligini bilaman, lekin nachora. Ko'nglimning xohishi shunday bo'ldi. Muallimlar haftada bir marta kechqurun maktabda navbatchilik qiladilar. Kecha mening navbatim edi. Kechqurun qizlar sinflarda dars tayyorlab o'tirganlarida biz Shahnoza xonim ikkalamiz maktabni ko'zdan kechira boshladik. Sinflardan biridagi lampa yaxshi yonmayotganini ko'rib ichkari kirdik. Muavina xonim nihoyatda epchil, bilarmon xotin. Qo'lidan har ish keladi. Kursiga chiqib, lampani tuzata boshladi. Shu vaqt eshikdan qari xodima kirib keldi. Qo'lida maktub bor edi. U orqadagi partada o'tirgan bir o'quvchi qiz yoniga keldi. Xodima xatni qizga endi uzatgan edi, muavina xonim turgan yerida. "To'xtang, Oyisha, u nima?" deb qichqirdi. "Hech, Jamila xonimga berib qo'yinglar deb maktab qorovuliga shu xatni tashlab ketishgan ekan. Menga ber uni. O'quvchi qizlarga kelgan xatlarni avval men ko'rishim kerak deb necha marta sizlarga ta'kidlaganman. Muncha aqlsiz xotinsan." Shudam kutilmagan hodisa ro'y berdi. Jamila o'rnidan sapchib turdi-da, xodimaning qo'lidan xatni tortib oldi. Shahnoza xonim vazminligini buzmay, "Bu yoqqa kel, Jamila," dedi. Lekin Jamila turgan yeridan qimirlamadi. "Bu yoqqa kel deyapman senga, Jamila, nega bo'ysunmaysan?" Ozg'in kasalman Shahnoza xonimning ovozi shu qadar kuchli ediki, men titrab ketdim. Sinfga chuqur bir sukunat cho'kdi. Pashsha uchsa eshitilar edi. Jamila boshini solintirib, sekin-sekin yonimizga keldi. U 16-17 yoshlarda, xushro'ygina qiz edi. Men hamisha dugonalaridan qochib, bog'da, burchak-burchakda o'zi yolg'iz xayolga cho'kib yurganligini ko'p ko'rar edim. Darslarda ham o'ychan, g'amgin o'tirardi. Qiz yuzini yaqindan ko'rib, uning istirobda ekanligini angladim. Yuzida bir tomchi qon qolmagan edi. Qarshimizda bosh egib turar, lablari titrar. Qovoqlari xuddi uchayotgandek, kipriklari pirpirar edi. "Jamila, xatni menga ber." Muavina xonim g'azabiga chiday olmay yer tepindi. "Ber, nimaga anqayib turibsan?" "Nega endi, Muavina xonim? Nega?" Ana shu nega so'zida, mana shu bir og'iz so'zda g'amgin bir isyon bor edi. Muavina xonim qo'pol bir harakat bilan qo'lini cho'zib, qiz changalidan maktubni oldi. Keyin, "Bor, joyingga borib o'tir," dedi. Shahnoza xonim konvertga qaradi-yu, qoshlarini chimirdi. Lekin o'zini yo'qotmadi. Chuqur sukunatda ekanligiga qaramay, hayajon ichida ekani oshkor sezilib turgan sinfga xitob qildi. "Xat Jamilaning Suriyadagi akasidan kelibdi. Lekin menga itoat qilmagani uchun xatni ertagacha bermayman," dedim. Qizlar yana kitob o'qishga tutindilar. Muavina xonim bilan chiqib ketayotib, sinfga yer ostidan ko'z yugurtirdim. Orqa partalarda o'tirgan bir necha qiz bir-biri bilan allanimalar to'g'risida shivirlashardi. Jamila esa boshini partasiga qo'yib olibdi. Yelkalari dir-dir titrardi. Koridorda ketayotib, Muavina xonimga, "Jazoingiz og'ir bo'ldi," dedim. "Ertagacha qanday qilib chidaydi? Kim bilsin, yuragi sabrsizlikdan yorilayotgandir." "Tashvish qilma, qizim. U bu xatni hech vaqt o'qimasligini biladi. Tushundi." "Qanday qilib, Muavina xonim? Nahotki akasidan kelgan xatni bermasangiz?" "Bermayman, qizim." "Nima uchun?" "Chunki akasidan kelgan emas." Muavina xonim ovozini yana ham pastroq qilib so'zini davom etdi. "Bu Jamila tuppa-tuzuk odamning qizi. Shu yil bir yosh leytenantni yaxshi ko'rib qolibdi. Otasi bo'lsa hech ham rozi emas.
Qiz uyda ham, maktabda ham nazorat qilib yuriladi. Leytenantni bandirmaga yuborishdi. Biz bu qizaloqni sekin-sekin leytenantdan sovutmoqchimiz. Lekin u bechora qizning yarasini tez-tez yangilab turadi. Bu qo'limga tushgan 3-chi xata. Biz gaplasha-gaplasha Muvina xonimning kabinetiga kirdik. Shahnoza xonim dag'al bir harakat bilan xatni g'ijimladi-da, pechkaning qopqog'ini ochib, ichiga tashladi. Vaqt yarim kechaga yaqinlashib qolgan edi. Men navbatchi muallimalar xonasida uyqum kelmay o'tirgan edim. Nihoyat qarorga keldim. Koridorda aylanib yurgan navbatchi xodimani bir bahona bilan pastga tushirib yuborib, Muvina xonimning bo'sh kabinetiga kirdim. Pardalari ochiq qolgan bir derazadan xira oy yog'dusi tushib turar edi. Va misola, tungi o'g'ridek titrab pechkaning qopqog'ini ochdim. Yirtilgan, ezilgan qog'oz parchalari ichidan Jamilaning baxtsiz maktubini topdim. Navbatchilik qilgan kechalarimda hamma uxlagandan so'ng bo'sh koridorlarda, sharpasiz, qorong'i yotoqxonalarda aylanib yurish menga nihoyatda yoqadi. Bir yerda usti ochilib ketgan kichkina qizning ko'rpasini yopib qo'yaman. Boshqa yerda yotalayotgan kasal bolaning ko'rpasini tusataman. Yonib turgan boshchasiga qo'limni bosaman. Narroqda chiroyli sochlarini yostiqda to'zg'itib, boshqa bir qiz uxlayapti. Yarim ochiq, nozik lablari bilan nima umidda, nima tirakda kulyapti ekan deb o'zimdan so'rayman. Bir necha qizcha uxlab yotgan bu ola qorong'i, sharpasiz yotoqxonalarga og'ir-og'ir ro'yo buluti cho'kkandek ko'rinadi. Ana shu bulutni tarqatib yubormaslik, bechoralarni shirin tushlaridan bevaqt mahrum qilmaslik uchun oyoqlarimning uchida yuragim taka-puka bo'lib yuraman. O'sha kechasi Jamilaning yotog'iga kelsam, bechora endi uxlagan ekan. Buni kipriklarida hali qurib ulgurmagan ko'z yoshlaridan fahmladim. Sekin boshi ustida egilib, "Baxtiyor kichkina qiz," dedim. Sevgilingdan kelgan maktubni maktab fartugining cho'ntagidan topganingda kim bilsin, qanchalik sevinarkansan. Qo'lingdan ketgan bu qimmatli narsani qaysi bir tun parisi bu yerga keltirib qo'yganini o'z-o'zingdan so'rarsan. Jamila, u tun parisi emas. Shunchaki bir bechora. Nafrat qilgan bir kishisidan kelishi mumkin bo'lgan xatlarni har doim qalbining bir parchasi bilan qo'shib yoqishga mahkum bo'lgan bir baxt qarodir. B. 20 may. Kecha maktabda o'qishlar tamom bo'ldi. 3 kundan keyin imtihonlar boshlanadi. B dagi butun xotin-qizlar maktablari bugun shahardan 1 soatlik masofada oqadigan daryo bo'yida may bayramini o'tkazadilar. Men ko'pchilik bilan o'tkaziladigan bunday sayr-sayohatlarni yoqtirmayman. Shuning uchun u yoqqa bormay, o'sha kunni o'z bog'chamda o'tkazishni niyat qildim. Lekin Munisa maktab qizlarining qo'shiq aytib o'tganlarini ko'rib, xafa bo'la boshladi. Endi uni yupatishga o'tirgan ham edimki, birdan eshik taqillab qoldi. Chiqsam, birga ishlaydigan muallimalardan Vasfiya bilan so'nggi sinfda o'quvchi bir qancha qizlar ekan. Meni darrov oldinga solib kel deb mudir yuboribdi. Rajab afanda, xudo haqqi, men unga atab qo'zi so'ydirgan, halvo pishirtirgan edim. Bu qanday bemanilik? Yaramaydi afandim, yaramaydi deb baqirib beribdi. Qizlarga kelsak, ular ham so'nggi sinf nomidan iltimos qilgani kelishibdi. Ipak qurti chiqmasa biz ham chiqmaymiz deb qizlar turib olishibdi. Ipak qurti mening yangi laqabim. Cholqush endi bitdi. Endi ipak qurti chiqdi. Eng yomoni shuki, yoshi ulg'ayib qolgan qiz o'quvchilarim meni ipak qurti deb yuzimga aytishdan tortinishmaydi. Xudo haqqi, bu narsa izzat nafsimga, muallimalik shanimga qattiq tegadi. Bu laqab maktabda qolsa bir navediya zorlanmas edim. Lekin ilgari kuni qahvaxonalarning bir yonidan o'tib ketayotganimda badavlat bir ipak furush ekanligi ta'rif qilingan cholvorli, choponli qo'pol bir kishi ovozining boricha baqirib, 8 ta tutsorim bor. 8 og'ham mana shu bitta ipak qurtiga qurbon bo'lsin desa bo'ladimi? Shunday uyalib ketdimki, yer yorilmadi-yu yerga kirib ketmadim. Ikkilamchi u ko'chaga oyoq bosmay qo'ydim. Men mushkul ahvolda qolgan edim. Bormayman desam, noz qilyapti deyishadi. Masxara qilishadi.
Shuning uchun chor nochor chodiramni yopinib birga chiqib ketdim. Kichik qizlarga oq kiyimlar kiydirishibdi. Daryo labida oq gullar chaman-chaman ochilib turardi. Bu shaharda tavba, xotin-qizlar maktabi shuncha ham ko'p ekan. Yashil bog'lar orasidagi so'qmoq yo'llardan ashulalar aytib kelayotgan maktab qizlarining oxiri ko'rinmas edi. Erkak o'qituvchilar daryoning narigi yuzidagi bir chakalakzorga to'planishdi. Bizning oramizda faqat Rajab afandigina ko'kish choponi, kattakon qora shamsiyasi bilan aylanib yurar. Bir chekkada toshdan o'choq qilayotgan oshpazga baqirib chaqirib bir nimalar buyurardi. Muallimlar bilan katta yoshli o'quvchi qizlar chodiralarini tashlab, ochiq yuz bilan yayrashgan mudir afandini zo'rg'a ko'ndirib, axiran uni erkaklar to'piga jo'natdilar. Bilmayman, bugun nima uchundir odamlar ko'nglimga sig'mas edi. Bu yuzlarcha qiz bolalarining xushchaqchaqligi, shodi xurramligi meni charchatar. Yuragimga qayg'udan, g'amdan boshqa narsa bermas edi. Bir yonda boshlang'ich maktab qizlari muzika bilan ashula aytishar. Boshqa bir yonda bir to'da yosh qizlar bir-birini itarishib, qichqirishib, to'p o'ynashar. Yoxud asr olish o'yinini o'ynashar. Narroqda bolalar, katta yoshdagi ayollar she'rlar o'qir. Yoxud deklamatsiya o'qiyotgan boshqa bir bolani olqishlar edilar. Munisa odamlar ichida yo'q bo'lib ketdi. Yaramas qiz, men bilan o'tirarmidi? Uzoqda, baland bir jarlik yoqasida bir necha kashtan daraxti bor edi. Yosh muallimalardan ba'zilari katta o'quvchi qizlar bilan shu yerga arg'imchoq solishdi. Qalin yaproqlar orasida rang-barang ko'ylaklar ko'zga chalinib ketar. Hamma yoqda qichqiriqlar, qahqahalar eshitilardi. Men olomondan sekin ajralib chiqib, daryo bo'yiga tushdim-da, o'sha yerdagi kattakon qoya ko'lankasiga kelib o'tirdim. Tosh oralarida bitgan rangsiz, jonsiz sariq gullarni uzib, oyoqlarim tagida oqib turgan suvga otardim. O'zim chuqur-chuqur o'ylardim. Birdan orqamda birov ingichka tovush bilan: "Topdim. Ipak qurti shu yerda ekan", deb chinqirib yubordi. Meni arg'imchoqda uchirgani qidirib yurishgan ekan. Meni qo'yardi, qo'ymay, sudrab olib ketishdi. "Xohlamayman. Charchaganman. Arg'imchoq uchishni bilmayman", desam ham qo'yishmadi. So'zimga muallimalar ham, o'quvchi qizlar ham quloq solishmadi. Murovat xonim, ya'ni meni bir vaqtlar Markaziy Rushdiya maktabida himoya qilgan tim qora ko'zli muallima men bilan uchmoqchi ekanligini aytdi. Arg'imchoqlardan biriga chiqdik. Lekin afsus, qo'llarim titrar. Oyoqlarim gavdamni ko'tarishdan ojizdek bukilar edi. Bechora Murovat bir necha bor uchgandan keyin voz kechdi. "Bekor ovora bo'layapmiz. Sen chindan ham uchishdan qo'rqayapsan. Yuzing dokaday oqarib ketdi. Yiqilasan", dedi. Tushki ovqatda mudrafanda biz bilan bo'ldi. Mening bugungi kayfsizligimni u ham sezgan edi. Ora sira: "Hoy, nega kulmaysan, xufton qiz? Kulma deganimda nuqovul kulasan. Endi esa qovog'ingdan qor yog'ayapti", deb qichqirar edi. Boyoqish ovqatdan keyin ham izimdan qolmadi. Maktabdan men uchun samovar ham oldirib kelibdi. Menga o'z qo'li bilan choy damlab bermoqchi bo'ldi. O'qituvchilardan biri meni uzoqdan imladi. Men asta yoniga bordim. U xodimalardan birini yuborib tanbur oldirib keldik. Narroqqa borib, Shayx Yusuf afandiga bir tanbur chaldiraylik. Har nima qilib bo'lsa ham bu laqmaning qo'lidan qutulib kel, dedi. Haqiqatan ham bunday fursatni qo'ldan chiqarib bo'lmas edi. Shayx Yusuf afandining muzikasi meni hamon rom qilib borar edi. Bechora ancha vaqtdan beri betob bo'lib qolib, maktabga kelmay yurardi. Faqat bir necha kun avvalgina oyoqqa turganligini eshitdik. Bugungi maktab bayramiga ko'ngli qumsab kelibdi. Muallimalarimiz Shayx Yusuf afandini bir amallab erkaklar oldidan chiqarib olishdi. 8-10 ayol bir bo'lib, o'zimizni hech kimga ko'rsatmaslikka tirishib, soy bo'yidagi so'qmoq yo'l bilan yurib ketdik. Shayx afandining bugun kayfi yaxshi, bahri ochiq edi. Yo'l uzoqlashgan sari uning charchab qolishdan qo'rqqanlarga kulib: "Menga qolsa, so'qmoq hech tugamasin. Charchamay ketaveraman. Bugun o'zimni juda dadil, baquvvat his qilyapman", dedi. Dugonalarimdan biri quloğimga yaqin kelib, erkak muallimalardan ba'zilari xilvatda aroq ichishganlarini, Shayx afandiga ham bir necha qadah berishganini aytdi. Yusuf afandining kayfi chog'ligi, balki shu sababdandir.
soy bo'yidagi so'qmoq bilan 15 minutcha yurganimizdan keyin bir vayrona tegirmon yonidan chiqdik. Shalola deb atalgan shu yerda tog' oralig'i birdan torayar. Misoli, bo'g'oz vujudga kelardi. Soy bo'yidagi qoyalar shu qadar baland ediki, pastga quyosh tushmas. Suvlar go'yo shafaq aksida oqayotgandek tuyulardi. Ovozimizni bu yerdan hech kim eshita olmas edi. Shayx Yusuf afandini qalin yaproqlik bir yong'oq daraxtining tagiga keltirib o'tkazishdi. Qo'liga tanbur tutqazishdi. Men anchagina narida, suvlarni ko'pirtirib oqayotgan qoya ustidagi soyaga tikilib qoldim. Lekin dugonalarim yana meni o'z holimga qo'yishmadi. "Yo'q, yo'q, bu yoqqa kel. Kelmasang bo'lmaydi", deb meni bastakorning ro'parasiga o'tkazib qo'yishdi. Tanbur nolasi boshlandi. Bu musiqa bir umr esimdan chiqmaydi. Dugonalarim ko'katlar ustida yarim yorda cho'zilishib yotishar edilar. Hatto eng bag'ri tosh ko'ringanlarning lablari yig'lab yuboradigandek titrar, ko'zlarida yosh paydo bo'lardi. Jigarrang sochlarini yelkalarimga to'kib o'tirgan Vasfiyaning quloqiga: "Men Shayx Yusuf afandining o'yinini birinchi marta maktabda eshitgan edim. Juda yaxshi chalgan edi. Lekin bunchalik emas", dedim. Vasfiya suzuk ko'zlari bilan ma'noli qilib kulimsiragandan keyin: "Ha, Yusuf afandi umrida hech mahal shu bugungidek baxtiyor, ayni zamonda baxtsiz bo'lgan emas", dedi. Men "Nega?" deb so'radim. U yuzimga diqqat bilan qaradi. Keyin boshini yana yelkamga qo'yib: "Jim, eshitaylik", dedi. "Bugun Shayx Yusuf afandi faqat eski sharqlarni chalar, kuylardi. Bulardan hech birini shu mahalga qadar eshitmagan edim. Har ashularning oxirida hozir tamom bo'lib qoladi deb yuragim o'ynardi. Lekin ko'zlari yarim yumuq, sekin-sekin qoni qochib borayotgan chakkalari mayda terlar bilan iviq bir holda u bir ashuladan keyin yana birini boshlar edi. Ko'zlarimni yarim yumuq ko'zlardan ayira olmas edim. Bir mahal so'lg'in yonoqlariga bir necha tomchi yosh to'kilganini ko'rdim. Birdan yuragim o'ynab ketdi. Bir bechora xastani shunchalik charchatish gunoh edi. Chidab tura olmadim. Qo'shiqlardan birini tugatganda: "Biroz dam olmaysizmi? Tobingiz qochganga o'xshaydi. Nima bo'ldi?" dedim. Shayx Yusuf afandi javob bermadi. Xol kipriklari orasida bolalarcha ma'sum ko'zlari bilan menga suzilib qaradi. Keyin boshini yana tanburga egib, yangi qo'shiqni boshladi. "Bag'rim ota, ochtirma mening og'zimni zinhor. Zolim, meni so'ylatmaki, qalbimda nelar bor?" Yusuf afandi sharqini tugatgandan so'ng boshi tanbur ustiga tushdi. Bechora hushidan ketgan ekan. Hamma shoshib qoldi. "Men biz sabab bo'ldik. Bunchalik charchatmaslik kerak edi", dedim. Ro'molchamni qo'llab kelish uchun toshdan toshga sakrab soyga tushdim. Bu yengil bir xushsizlik balki bosh aylanishidan boshqa narsa emas edi. Ro'molchamni qo'llab kelganimda Shayx Yusuf afandi ko'zlarini ochgan edi. "Bizni qo'rqitib yubordingiz, afandim", dedim. U beholgina kulimsirab: "Hechqisi yo'q. Shunaqa bo'lib turadi", deb javob berdi. Dugonalarimda g'alati bir kayfiyat borligini seza boshladim. Ular menga takdor qilib qarashar, past ovoz bilan o'zaro shivirlashardilar. Yana shu yo'l bilan qaytdik. Men Vasfiya bilan eng orqada keldim. "Shayx afandida bir narsa borga o'xshaydi. Ichidan ezilayotgandek ko'rinadi", dedim. Dugonam menga yana boyagiday takdor qilib qaradi. Keyin: "Rost gapiryapsizmi, Farida? Xafa bo'lmang-ku, lekin men bunga ishonmayman. Bundan chiqdi, siz gapdan bexabar ekansiz-da." Vasfiya menga g'alati qilib tikilib turardi. "Xabardor bo'lsam yashirib o'tirarmidim", dedim. U yana ishonmadi. "Butun shahar biladi-yu, bir siz bilmaysizmi?" Bu ma'nosiz shubhaga kulimsirab yelkalarimni qisdim. "O'zingiz bilasiz-ku, men shaharda uydan chiqmay yolg'iz yashayman. Birovlarning gapi bilan ishim ham yo'q." Begonam qo'llarimni ushladi. "Yusuf afandi seni o'lgudek yaxshi ko'radi, Farida", dedi.
ixtiyorsiz qo'llarim bilan yuzimni berkitdim. Soy bo'yida bolalarning suyunchli shovqinlari hamon davom etardi. Hech kimga sezdirmasdan odamlardan ayrildim-u, ikki bog' orasidagi so'qmoq bilan uyga qaytib ketdim. B. 25-iyul. Yoz oylari tugamaydiganday cho'zilib ketdi. Jazirama odam chiday olmaydigan darajada qattiq. Hamma narsa sarg'aydi. Atrofda yashillikdan asar qolmadi. Ro'paradagi ko'm-ko'k tepalar sarg'aydi. Xazon tusiga kirdi. Ular uzoqda, yoz quyoshining ko'zlarini qamashtiruvchi nurlari ichida, kattakon kul tepalari singari jonsiz, ma'nosiz ko'rinadi. Men ularni ko'rib siqilaman, bo'g'ilaman. Yurak siqintisiga toqat qila olmayman. Shahar bo'shab qoldi. O'quvchi qizlar tarqaldi. O'qituvchilardan ko'pginasi kanyukullarni boshqa joylarda o'tkazgani ketdi. Naziha bilan Vasfiya menga ora-sira Istanbuldan xat yozib turishadi. Bu yil Istanbul juda chiroyli emish. Suvlarni, orolni tasvir qilib bitira olmaydilar. Ilojini topishsa o'sha yerda qolar emishlar. To'g'risini aytsam, mening ham bu yerda qolgim yo'q. Shayx Yusuf afandi voqeasi menga juda qattiq ta'sir qildi. Odamlar ichida ko'rinishga uyalib qoldim. Maktablar ochiladigan vaqt kelganda boshqa yerga yuborishlarini iltimos qilaman. Yana ham uzoq, yana ham yomonroq yer bo'lsa roziman. Shunday yer bo'lsinki, meni charchatsin. Mayli, ko'proq ishlashga majbur qilsin, lekin meni o'z holimga qo'ysin. B. 5-avgust. 30-trek. Muallimalik qila boshlaganimdan beri ikkinchi marta o'quvchi qizlarim er qilishmoqda. Lekin bu safar bechora Zahroniki singari emas. Bu kecha shu soatda Jamila ko'zlarida qurib ulgurmagan yoshlari bilan uxlayotgani yo'q. Bu kecha shu soatda Jamilaning go'zal boshiga sevgilisi, yosh leytenantning ko'ksi yotoq bo'ldi. Bu yoshlarning ikkalasi ham bir-birlariga bo'lgan ishq muhabbatlarida shu qadar qattiq turdiki, nihoyat ota-onalari bosh egishga majbur bo'ldilar. Jamilani ham Zahra singari o'z qo'lim bilan yasantirdim. Ko'p vaqtlardan beri bunday marakalardan qochib yurardim. Lekin Jamila uyimga o'zi kelib, qo'llarimni o'pib yolvardi. Ajabo, kechalarning birida qorong'ida o'ziga qilgan xizmatimni fahmlagan edimikan? Bunisini bilmayman. Lekin onasini, otasini rozi qilgan kunida hammadan oldin menga sevinchlagani keldi. Balki shubhasi bo'lgandir. Ha, Jamilani o'z qo'lim bilan bezadim. Kelinlik libosini o'zim kiygazdim. Bu yerda bir odat bor. Kim bo'lsa ham yosh qizlarning sochiga bitta kelinlik ipi taqadi. Bu yaxshilik alomati bo'ladi. Har qancha qarshi turganimga qaramay, Jamilaning onasi sochimning bir tarafiga kaltagina ip taqib qo'ydi. Leytenantni ko'rish havasim bor edi. Jamilani uning qo'lida ko'rmasdan turib, baxtlariga ishona olmas edim. Lekin bunga imkon bo'lmadi. Barvaqt uyga qaytishga majbur bo'ldim. Har yerda bo'lgani singari bu yerda ham hamma xotinlarning yashiriqcha menga qaraganlarini, bir-birlariga allanimalar shivirlashganini sezib turardim. Hammaning og'zida yana o'sha ipak qurti. Shahar baladiya boshlig'ining xotini deb aytilgan. Olmoslarga, oltinlarga ko'milgan bir semiz xotin yuzimga tikilib qaragandan so'ng, men eshitadigan qilib yonidagilarga: "Bu ipak qurti chindan ham ofatijon ekan. Bechoraning kuyib yonishi bejiz emas," dedi. Shundan keyin bu yerda qololmas edim. Jamilaning onasidan ijozat so'radim. Betobligimni, oyoqda tura olmayotganligimni aytdim. Yosh kelinning yonida mendan boshqa yana bir qancha muallima bor edi. Kampir o'shalarni ko'rsatib, Jamilaga muallimalari o'g'it nasihat qilishyapti. "Sen ham bir narsa aytib ket, xonim qizim," dedi. Bu beg'araz orzuni kulimsirab turib qabul qildim. O'quvchini bir chetga tortdim. "Jamila," dedim. "Muallimang bo'lganim uchun onang senga nasihat qilishimni iltimos etdi. Sen nasihatlarning eng yaxshisini o'zingga o'zing bergansan. Lekin butam, seni bir masalada ogohlantirib qo'yay. Leytenanting hozir sening yoningga kelmasdan turib, ko'chadan bir begona xotinning kelganini, senga yashirin gapi borligini xabar qilishsa, zinhor o'zingni saqla.
Qizim, u xotindan qoch. Chiroyli boshingni leytenantining quvvatli bag'riga yashir. Kim biladi? Jamila bu so'zlarga hayron qolgandir. Haqqi bor. Chunki endi men ham bu narsalarga hayronman. Bu narsalarni bir begona og'izdan eshitayotgandek, sababini, ma'nosini o'z-o'zimdan so'rayman. B. 27 avgust. Shu oqshom kichkina bog'chamizda ziyofat bo'ldi. Munisa ikkalamiz Hoji Xalfaning oilasini kechki ovqatga chaqirib keldik. Ko'nglimiz xush bo'lsin deb ko'chadan 3-4 ta qizil qog'ozdan yasalgan chiroq qoldirdim. Ularni bodom daraxtining stol ustiga egilgan shoxlariga osdik. Hoji Xalfa bularni ko'rib juda xursand bo'ldi. Bor bo'l, bu ziyofat emas. 10 iyul tantanasi-ku dedi. Men kuldim. Hoji Xalfa, bugun mening 10 iyulim dedim. Ha, bugun chindan ham hurriyat kunim edi. Chola qushining qafasdan qutilganiga bu kecha rosa 1 yil to'lgan edi. 1 yil, ya'ni 365 kun. Qancha ko'pa. Dastlab kayfim ancha tuzik edi. Tinmasdan kular, so'zlardim. Shu qadar hazilkashliklar qildimki, Samatiyalik xonimning kulgidan nafasi tiqilar. Hayvonishning sevinchli to'liq shirmon yuzi bodom shoxidagi qizil chiroqlardek qizarib borardi. Hoji Xalfa esa qo'llarini tizzalariga urib, "Nima balo qizim? Ichingda shayton bormi?" deb kuldi. Kechga davr bog'chada o'tirdik. So'ngra qog'oz chiroqlarimning birini Miratga, ikkinchisini Hoyg'onishga berib, mehmonlarim bilan xayrlashdim. Munisa kunduzi charchab qolgani uchun biz gaplashib o'tirganimizdayoq kursida mudray boshlagan edi. Uni uyga kirgizib yuborib, o'zim bog'chada yolg'iz qoldim. Jimjit yorug' bir kecha edi. Qo'shni uylarning chiroqlari allaqachon o'chgan. Shu yulduzli osmon ichida tog' qo'rqinchli bir soyadek ko'rinardi. Peshanamni qo'llarim bilan ushlab, bog'chaning sovuq temir panjarasiga qo'ydim. Atrofimda na sharpa, na bir hayot asari bor. Faqat jar tagida, bu chidab bo'lmaydigan jaziramaga qaramay, hamon qurimasdan oqayotgan suvning chuldirashi, unda yulduzlarning aksi. Qog'oz chiroqning mumshami eriy boshladi. Ularning rangli nurlari bilan birga ichimdagi shodlikning hamsona boshlaganini, ko'nglimga chuqur, og'ir bir qorong'ilik cho'kayotganligini his etardim. Men o'tgan shu yilning ham qorong'i, ham oydin kunlarini birma-bir xayolimdan kechirdim. Yo Rabbi, bular naqadar uzoq, uzoq vaqtlarda bo'lib o'tgan ekan. Sovuqqa, jabru jafoga, mehnat va mashaqqatga shikoyatsiz chidam beradigan sog'lom vujudim bor. Ehtimol, yana 40 yil, 50 yil yasharman. Ehtimol, yana 50 yildan keyin bu hazin g'alabaning hazin yilligini qayd etish lozim bo'lar. Hayot naqadar uzun, yo Rabbi, naqadar uzun. Ehtimol, Munisa u vaqt yonimda bo'lmas. Sochlarimga sekin-sekin oq tushar. Xo'p, umid qilayin. Chidayin. Men bunga roziman. Lekin nima evaziga? Nimani kutish evaziga? Shu 1 yil ichida bir necha marta o'zimni tutolmay yig'ladim. Lekin ularning hech birida shu kecha qovoqlarimning ichini yondirgan ko'z yoshlarimdagi achchiqlik yo'q edi. U vaqtlar faqat ko'zlarim yig'lardi. Bu kecha esa ko'nglim yig'lamoqda. B. 1 oktyabr. Darslarning boshlanganiga 2 hafta bo'ldi. Muallimlarning ko'pi yana B'ga qaytib keldi. Hatto Istanbulda qolaman degan Vasfiya ham keldi. Bechora bo'sh o'rin topolmabdi. Nasihaning boshiga esa davlat qushi qo'nibdi. Juma kunlarining birida 2 dugona Bosfor yonida 1 yosh ofitser bilan uchrashishibdi. Ofitser ularni Fotihgacha uzatib qo'yibdi. Bu 2 dugonam hozirgacha uchratgan hamma erkaklar kabi, bu ofitser ham Vasfiyani manzur ko'ribdi. Hatto bilmayman, allaqaysi parkda uchrashadigan ham bo'lishibdi. Lekin aksiga kelib, o'sha kuni Vasfiyalarnikiga mehmon kelib qolibdi. U ofitserni aldashga ko'ngli bo'lmay, nasihadan iltimos qilibdi.
Jon Naziha, mening o'rnimga sen bor. Bugun kela olmadi deb ayt, boshqa kun qayerda uchrashishimizni bilib kel debdi. Kechqurun Naziha qaytib kelib, yigitni ko'rmaganligini aytibdi. Lekin qizning ahvoli, kayfiyati allaqanday emish. Bir qancha kundan keyin sir ochilibdi. O'sha kuni Naziha har nima qilib bo'lsa ham yosh ofitserni o'ziga maftun etibdi. Xoin qiz bir haftadan so'ng unashib ham olibdi. Vasfiya bu hodisadan juda qattiq ezilibdi. Bir yoqdan aziz dugonasi tomonidan aldanganiga kuysa, ikkinchi yoqdan yolg'iz qolganligi uchun dard chekar edi. Tez-tez oxirib, "Oh, Farida xonim, siz bilan na qadar yaxshi do'st bo'la olardik. Lekin qanday qilib tushuntirsam ekan? Siz shu qadar xushchaqchaq, yaxshi, jonon qizsiz-ku, lekin yashash kashtini bilmaysiz," derdi. Uyalarda tuxumlarni yangi qushchalar yorib chiqqanda na qadar nashali bir hayot boshlansa, maktab ham hozir shunga o'xshagan bir ahvolda edi. Bir necha kun avval chaqmoqlar, momaqaldiroqlar bilan boshlangan shiddatli yomg'ir, jazirama va sokin yoz kunlarining menga bergan mavridsiz g'amu g'ussalarini, didmol hayot xorg'inligini yuvib ketdi. Endi qushday yengilman. Vaqtim shu qadar cho'xki. B. 17-oktyabr. Yomg'ir 10 kundan beri tinmaydi. Shivalagani shivalagan. Dastlabki kunlarda men qatori suyangan, so'lg'in chehralariga musaffo hayot rangi yugurgan kechki gullar xarob bo'ldi. Bechoralar bog'chada tinmay yog'ayotgan yomg'ir ostida boshlarini egib turadi. Bas endi deyishayotgandek shimtirab titrashadi. Bugun kechqurun maktabdan qaytayotganimda mening ham ahvolim ularnikidan qolishmas edi. Shalabbo ivib ketdim. Chodiram badanimga yopishdi. Ko'chada uchraganlar meni toza kulgi qilishdi. Munisa shu oqshom menga bir ahvolda ko'rindi. Shamollab qolishidan qo'rqib, unamaganiga qo'ymay, barvaqt yotqizdim. Lipa guli qaynatib ichirdim. Yaramas qiz injiqlik qilar, mening vahmimdan kulardi. Opajonim, sovuq odamga nima qilardi? Bultur, qorda, somonxonada yotganim esingizdan chiqdimi? Deyardi. Shu kecha hech uyqum kelmadi. Munisani uxlatganimdan keyin qo'limga kitob olib, divanga cho'zildim. Yomg'irning tomida, tarnovlarda chiqargan shovqinini, 15 kundan beri bitmagan bu motam kuyini eshitib yotdim. Qancha vaqt o'tganini bilmayman. Birdaniga eshigim qattiq-qattiq tiqillay boshladi. Shunday bemahalda kim bo'lishi mumkin edi? Eshikni ochishga yuragim betlamadi. Mehmonxona jumbasidan qaradim. Jumba. Qadimiy turk uylarida tashqariga chiqarib qilingan darcha. Ichkaridan turib qaragan kishi tashqaridan ko'rinmaydi. Qorong'ida o'zini yomg'irdan jumba panasiga olib, novcha bir xotin turardi. Qo'lidagi kilyonka yopilgan fonar yog'dusi ko'chadagi yomg'ir quloblarida jivirlar edi. "Kim u?" deb so'radim. Titroq bir tovush. "Oching, Farida xonimni ko'rgani keldim," dedi. Eshikni dir-dir titrab turib ochdim. O'sha mashum oqshomdan beri begona xotinlardan yuragim bezillab qolgan. Qaysa, qachon mana shunday begona odamlarning meni axtarayotganliklarini bilsam, yomon xabar olib kelgandir deb qo'rqib ketaman. Bemahal kelgan mehmon yuzimni ko'rish uchun chirog'ini ko'tardi. Ana shunda men ham uning so'lg'in chehrasini, g'am to'la moviy ko'zlarini ko'rdim. "Kirsam maylimi, xo'jonim?" Uning yuzi, ovozi menga dalda berdi. Kim ekanligini, nimaga kelganini so'rab o'tirishni lozim ko'rmay, yonimdagi mehmonxona eshigini ochdim-da, "Marhamat," dedim. Xotin uyini xol qilib qo'yishdan tortinayotganday tevaragiga qarar, o'tirishga yuragi betlamay turardi. Keyin o'rtadagi o'ng'aysizlikka barham berish uchun bo'lsa kerak, "Voy, bu yomg'ir, bu yomg'ir, odamni ko'mib tashlaydi-ya," dedi. Men uning yuziga diqqat bilan qarab turardim. Undagi parishonlikning sababi yomg'ir emas, tamoman boshqa narsa ekanligi ravshan edi. Asl maqsadini aytishdan avval o'zini biroz bosib olmoqchi ekanligini fahmlab, darrov surishtirishga tutinmadim. Yuragimda uyg'ongan birinchi his meni aldamadi.
U istarasi issiq, yaxshi, tarbiyali xotin edi. Nihoyat, kim bilan ko'rishib o'tiribman, afandim deb so'radim. U mendan tortinayotgandek boshini solintirdi. Farida xonim, afandim, men yot emasman. Garchi hozirgacha ko'rishmagan bo'lsak hamki, men sizni yaxshi taniyman. U biroz to'xtadi. Keyin o'ziga kuchi qanday yana davom qildi. Men hamkasblaringizdan birining opasi bo'laman. Maktabingizning musiqa muallimi Shayx Yusuf afandining opasiman. Birdan nafasim og'zimga tiqildi. Lekin mahkam turish, sir bermaslik kerak edi. Shuning uchun shunaqami afandim? Ko'rishganimiz uchun xursandman, dedim. Shayx afandi biroz tuzikmilar? Bu albatta, shunday bemahalda, shu ahvolda kelgan bir kishiga aytiladigan so'z emasdi. Lekin boshqa nima ham deya olardim. Mehmon javob topolmay jim turardi. Men esam yuziga boqishdan qo'rqib, ko'zlarimni yerga qaratib oldim. Quloqlarimga zaif bir yig'i eshitildi. Qutulishning imkoni bo'lmagan bir falokatga unayotgandek, boshimni yana pastroq solintirib olib kutdim. U yig'lab yubormaslik uchun ko'ksini, bo'ynini qo'llari bilan ezib turib, "Ukam, shu kecha jon beradi," dedi. Kechga kelib ahvoli og'irlashdi. 6 soatdan beri o'zini bilmaydi. Ertalabga yetmasa kerak. Javob bermadim. Nima ham deyardim? Kichik xonim, dedi u. Yusuf mendan 3 yosh kichik bo'lsa hamki, men uni o'g'lim deb bilaman. Nimaga desangiz, onamiz o'lganda Yusuf kichkina buva edi. Men ham unchalik katta emasdim. Shu ahvolimda unga onalik qildim. Butun umrimni shu bilan o'tkazdim. Tul qolganimda yoshim siznikicha edi. Yusufga ham yolg'iz qolmasin deb boshqa er qilmadim. Mana endi u meni yolg'iz tashlab ketyapti. Bularni nima uchun menga aytayotir deyarsiz, xonim afandi? Meni ayb qilmang. Sizni shunday bemahal bezovta qilganim uchun, sizdan yolvarib iltimos qiladigan narsam uchun mendan xafa bo'lmang. Meni quvmang. So'zi shu yerga kelganda birdan oyoqlari bukilib yerga cho'kdi. Bir balo bo'lib qoldi shekilli deb yelkalaridan ushlab turg'izmoqchi bo'ldim. Lekin u yerda sudralib, yig'lab yurib, oyoqlarimdan o'pa boshladi. Ehtiyot bilan o'zimni qutqazdim. Shunday paytlarda odam o'zini qanchalik og'ir, vazmin tutish mumkin bo'lsa, men ham shunday vazmin tovush bilan gapirdim. Xonim afanda, qayg'ungizni tushunib turibman. Ayting, qo'limdan keladigan narsa bo'lsa. Xotinning yig'idan shishgan qovoqlari ostidagi so'niq moviy ko'zlarida umid uchqunlari chaqnadi. Boyaqish ko'ksining dukurini qo'llari bilan bosishga tirishib, "Yusuf 10 yildan beri kasal edi," dedi. "Qanchalar harakat qildim. Qanchalar tirishib, tirmashdim. Lekin la'nati kasal yo'q bo'lmadi. Ukam bechorani ichdan kemira bordi. Nihoyat bu voqea yuz berdi. Sizni ko'rdi. U shunaqa hassos odam. Ana shundan keyin ko'z o'ngimda xazon bo'la boshladi. Mana shu yerda o'zimni tutolmay e'tiroz qildim. Xonim afandi, qasamyod qilamanki, ukangizga biron yomonlik qilganim yo'q. O'zimchi, axir o'zim ham qanotlari qayrilgan bir sho'rlikman. U yana oyoqlarimga osildi. Xonim qizim, bolam, sizning ham sevganingiz bordir. Jahlingiz chiqmasin. Qasam ich desangiz ichay. Men bu yerga sizdan shikoyat qilgani kelganim yo'q. Men bir qarashda ko'ringanimdek bag'ritosh, dag'al xotin emasman. Juda borsam Yusufning opasiman. Yillar bo'yi uning muzikasi ichida yashadim. Sizdangina emas, hatto o'rtalaringizdagi tanishlikdan ham shikoyatim yo'q. Yusuf yotib qolgandan keyin shamday kuyib erib borardi. Men uni ko'rib, dunyodan shukronalik bilan ketayapti deb o'ylardim. Dar haqiqat, na shikoyat qilar, na istirob tortar va na achchiq so'zlar aytardi. Ba'zan hushidan ketar. Shunday kezlarda qovoqlari bir-birar,
qonsiz lablari yashirin bir tabassum bilan sizning ismingizni shivirlar edi. Yusuf bu dardini shu mahalgacha menga aytmagan edi. Lekin kecha qo'llarimni ushladi. Barmoqlarimni birma-bir o'pdi. Keyin uni yana bir marta ko'rsat menga opa deb yosh bolalardek yalina boshladi. Yusuf uchun har qanday fidokorlikka rozi bo'lsam ham bu iltimosini bajarishimga ko'zim yetmas edi. Yuragim sattora bo'ldi. Tuzal Yusuf, tezroq tuzik bo'l. Aylanay, bir kun albatta ko'rasan deb peshonasini, sochlarini siladim. Oh, Farida xonim, koshki edi uning menga hech nima demay xafa bo'lganini. Keyin teskari o'g'irilib, ko'zlarini qanday umidsizlik bilan yumib olganini ko'rsangiz, buni so'z bilan anglatib bo'lmaydi. Bugun kechga borib ko'zlarini butunlay yumib oldi. Endi ko'zlarini hech mahal ochmasligini bilardim. Men bu ko'zlar uchun butun umrimni, baxtimni fido qilgan, undan hech bir narsamni ayamagan edim. Zor intizor bo'lgan narsasini so'nggi marta ko'rmasdan ko'zlarini yumganini ko'rish, men bu alamni so'z bilan tushuntirib bera olmayman sizga. Farida xonim, buning imkoni yo'q. Bir savob ish qiling, aylanay. Bu jon chiqayotganda og'ziga tomizilayotgan suvday bo'ladi. U ortiq gapirolmay qoldi. Yuzimni etaklarim ichiga yashirib, bolalarcha chinqirib yig'lab yubordim. Shu kecha voqealarini esimda bir tushday saqlab qolaman. Jala ostida, oldindagi xira chiroq orqasida bir qancha tor, qorong'i ko'chalardan o'tib bordim. Hech narsani sezmas, hech narsani o'ylamas. Selga uchragan yaproq singari ixtiyorsiz ilgarilardim. Meni soya ko'lankalar bilan to'liq bahavo, keng bir xonaga olib kirdilar. Devorlarda tanburlar, udlar, hijjaklar osilgan. Tokchalarda har xil naylar tiqilib yotibdi. Bastakor mana shu cholg'u asboblari bilan to'liq xonaning bir burchagida keng temir karavotda jon bermoqda edi. Biz oyoq uchida yurib sekin yaqinlashdik. Mum singari sap-sariq yuziga o'lim sukunati cho'kkan. Yumuq ko'zlarining chuquriga qorong'ilik to'lgan edi. Faqat lablarida, oppoq tishlarini xiyol ko'tarib turgan yarim yumuq lablarida hayot asari ko'rinardi. Boya shu qadar ezilib kuygan, parishon ko'ringan boyaqish xotin mana endi o'lim to'shagida yotgan baxti qaroning so'nggi tilagini yeriga yetkazgandan keyin o'zini hayron qoladigan darajada og'ir vazmin tutardi. Yo Rabbi, sevgi, mehru muhabbat deb atalgan narsada qanchalar mo'jizalar bora. Maktabga boradigan o'g'lini uyg'otayotgan ona singari qo'lini ukasining boshiga qo'yib, Yusuf, bolam, ko'zingni och. Farida xonim sendan hol so'rab keldi. Och ko'zingni, Yusuf, dedi. O'ttiz birinchi trek. Betob hech narsa eshitmas, hech narsa sezmas edi. Xotin dahshatga tushdi. Nahotki, ukasi ko'zini ochmay o'lib ketaversa. Vahima uni sekin-sekin hayajonga solib, boyagi ishonchini yo'qotib bordi. Boyaqish yana bo'g'ilib, nafasi tiqilib, yig'lay boshladi. Yusuf, aylanay bolam, hech bo'lmasa bir marta ko'zingni och. Ko'rmay o'lib ketsang, men yana battar ezilib qolaman. Achinganimdan yuraklarim ezilar. Og'irligimni ko'tara olmagandek, oyoqlarim bukilib borar edi. Karavotning bosh tomonidagi stolga o'xshash bir qora narsaga suyanib turgandim. Keyin uning organ ekanligini bilib, titrab ketdim. Qalbim bu bechora ko'zlarini so'nggi marta ocha biladigan mo'jiza shu organ bo'lishi mumkinligini shivirladi. Miyamga kelgan o'y, balki bir jinoyat, balki undan ham kattaroq gunohdir. Lekin bu organ ham chekkasidan qaraganlarni o'ziga tortuvchi jarlar singari meni o'ziga tortmoqda edi. Ixtiyorsiz oyog'imni bosdim. Barmog'imni klavishlardan birining ustiga qo'ydim. Organ yarali ko'ngil singari mungli-mungli ingradi. Uyning qorong'i burchaklari, devorlariga uzun-uzun soyalari tushib turgan sozlar
yashirin fig'on bilan titray boshladi. Haqiqatmi? Yo mening yoshlar bilan to'silgan ko'zlarim vahmimi? Nima ekanligini ayta olmayman. Lekin kasal shu ovozdan so'ng moviy ko'zlarini oxirgi marta ochganday bo'lib ketdi. Opasi ko'rpaga yuzini tiqib faryod urib yig'lar edi. Bir muqaddas vazifa o'tayotgandek jasad ustiga engashdim. Hayotning so'nggi nafaslari bilan boqiy ko'ringan ko'zlariga lablarimni tegizdim. Evoh. Nahotki birinchi bo'lsam, o'likning yumuq ko'zlariga nasib qilgan bo'lsa. B. 2-noyabr. Bu oqshom B'dagi uyimda o'tadigan so'nggi kecha. Ertaga sahar jo'nab ketaman. O'sha voqeadan so'ng albatta bu yerda qola olmas edim. Shaharda hamma meni gapiradi. Menga qiziqadi. Maktabga borayotgan yo qaytayotgan kezlarimda necha bor odamlar orqamga tushadi. Yuz pardamni ikki qavat qilib olganimga qaramay, yuzimni ko'rish uchun necha bor yo'limni to'sishdi. Ba'zilar ovozlarini picha pastroq qilishni ham ep ko'rmay, epay qurtiku bu, bechora shayx deb qichqirganlarini ham bir necha bor eshitdim. Dugonalarim oldida og'iz ochishdan uyalar. Sinfga kirganimda esa lavlagiday qip-qizarib ketganimni his etardim. Bu ahvol shunday davom eta olmas edi. Shuning uchun ma'rif mudiriga uchrashishga majbur bo'ldim. Bu yerning havosi mijozimga yoqmayotganligini aytib, boshqa yerdan dars berishlarini iltimos qildim. Mishmishlardan u ham xabardor bo'lsa kerak. Istagimga qarshi chiqmadi. Lekin boshqa yerdan darrov o'rin topish oson emasligini aytdi. Men oyligi ozroq bo'lib, kichikroq maktab bo'lsa ham rozi ekanligimni aytdim. Ish qilib, uzoqroqda bo'lsa bas dedim. 2 kun avval buyruq keldi. Chi rushtiyasiga tayin qilishdi. Bechora choli qushi shamolga uchragan kuz yaprog'iga aylandi. 3-chi qism. Chi 23 aprel. Bugun Xizr Ilyos kuni. Uyda yolg'izman. Yo'q, faqat uydagina emas. Butun shaharchada bir o'zim bo'lsam kerak. Uylar bo'sh, do'konlar yopiq. Butun aholi oziq-ovqatlarini savatlariga solib, qo'zi kabobi yegani saqarlab tozorga jo'nashdi. Ko'chamiz burchagida hamisha bir shol gado o'tirardi. U ham bunday vaqti chog'likdan qolgisi kelmay, xuddi aravaga minayotgandek bir xamol yelkasiga kerilib mindi-da, odamlar to'piga qo'shilib ketdi. Lekin hammadan ham itlar menga yoqdi. Bu mug'ombir jonivorlar ziyofatning hidini bilib, tugunlar, savatlar va boshqa narsalar bilan yo'lga chiqqan odamlar orqasidan galalashib ergashib ketishdi. Munisani qo'shnilarimizdan polk imomi Hofiz Qurbon afandining xotini bilan qo'shib yubordim. U mensiz bormasligini aytib, injiqlik qilgan edi, boshimni ro'mol bilan bog'lab olib, biroz tobim qochib turibdi. Tuzik bo'lsam, orqangdan boraman dedim. Ularni tobim qochib turibdi deb aldagan bo'lsam ham, bugun aksincha, tobim ham, kayfim ham juda yaxshi. Borishni xohlamaganimga kelsak, bunday o'yin kulgilar ortiq yuragimga sig'may qolgan edi. Uyda yolg'iz qoldim deguncha, boshimdagi durani olib tashladim-da, past ovoz bilan kuylab, xushtak chalib yurib, uy ishlarini qila boshladim. Maktabda kun bo'yi erkaklarcha mehnat qilganimdan keyin, uyda ora-sira ro'zg'or ishlari bilan shug'ullanishdan shu qadar lazzatlanardimki. Uy ishlarini bitirganimdan so'ng navbat qushlarga keldi. Shumlarning qafaslarini tozaladim, suvlarini yangiladim. Keyin oftob ko'rishsin deb qafaslarni boqqa olib chiqdim. Hozir rosa yarim dyushina qushimiz bor. Bu yoqqa kelishda mazlumni Hoji Xalfaning o'g'liga qoldirishdan boshqa chora topolmagan edik. Munisa juda xafa bo'ldi. Uloqchasidan ayrilgani uchun yig'ladi. Qizginam ichikmasin deb shu qushlarni olib berdim. Keyin bular o'zimga ham ermak bo'ldi. Faqat qo'shnimizning malla mushigidan qanotli do'stlarimizga hech kuni yo'q. Qafaslarni boqqa chiqardimmi? Bo'ldi. Ro'paralariga kelib o'tirib oladi. Bunday qaraganda o'zi beozor, muloyimgina mushik. Yashil ko'zlarini xiyol ochib, qushlarga mahliyo bo'lib qaraydi. Ba'zan iyaklarini titratib, miyovlab ham qo'yadi. Ko'rgan kishi uni qushlar bilan gaplashayaptimi deydi.
Bugün nima qilarkin deb qushlardan bittasini qafasdan chiqardim-u. Mushukning tumshug'iga yaqin keltirib tutdim. Ustidan qattiq shamol esib o'tgandek, zolimning tuklari xurpaydi. Yashil ko'zlarida uchqunlar porladi. Yumshoq panjalari ichidan tirnoqlari chiqdi. U qushga tashlanishga shaylanib turardi. Bechora qushcha changalimda qanotlarini, bo'ynini qisib shunchalar titradiki, bo'sh qo'lim bilan mushukni bo'ynidan changalladim-da. Bu xoin yashil ko'zlaringni shiringina mudrab turganini ko'rgan kishi seni osmondagi malaklarni xayol qilyapti deb o'ylaydi, dedim. Holbuki, sening darding mana shu bechorani tilka pora qilish. Shunday emasmi? Qarab tur, men sendan qanday ajoyib qasos olaman. Nariga panjamni ochdim. Bechora qushcha birdan silkindi. Lekin ozod bo'lganiga ishonmayotgandek to'xtab qoldi. Birozdan keyin ingichka bir tovush bilan chirqillab uchib ketdi. Men mushukning qushga hayrat va alam bilan tikilib qolgan yashil ko'zlarini yuzimga yaqin keltirib, qahqaha urib kuldim. "Xo'sh, sarq iblis, qushchani parchaladingmi?" deb mazax qildim. Ko'nglimda chuqur bir quvonch uyg'ondi. Faqat bu sariq mushukdangina emas, balki bechora kichkina qushchalarga kun bermaydigan hamma sariq maxluqlardan ham o'ch olgandek quvonardim. Lekin kayfimni nariga qushlarning zoru afg'oni buzib qo'ydi. Bu haqiqatdan zoru afg'onmidi, bilmayman. Ammo menga u bechoralar, nega bizni ham dugonamiz singari baxtli qilmaysan, deyishayotgandek tuyuldi. Ko'nglimning doimo bo'ysunilishi kerak bo'lgan xohishi buyrug'i bilan qafaslar yoniga bordim. Shu borishimda hammasini ozod qilishim muqarrar edi. Lekin birdan Munisa esimga tushdi. Betimni qafaslardan birining simiga qo'yib, tuzik, sizlarniku bo'shatish qiyin emas. Lekin Munisaga, manavi sariq zolimga qanday javob beramiz? Qo'limizdan nima keladi, kichkinalar? Har qancha urinsak ham sariq xoinlardan o'zimizni qutqaza olmaymiz, dedim. Qushlardan so'ng navbat o'zimga keldi. Men havo ochiq kunlarda boshimni har vaqt sovuq suvda yuvar, keyin oftobda quritishni yaxshi ko'rardim. Bugun ham shunday qildim. Keyin qafaslar ro'parasidagi o'rikka chiqib, ho'l sochlarimni bahor yelida qurita boshladim. Sochlarim uzayib, belimga tushib qolibdi. Bida sochlarimning nechik qaltaligini dugonalarimga aytishdan uyalgan edim. Ular soch qirqishni xotinlar uchun ayb, to'g'rirog'i katta gunoh deb hisoblardilar. Men har kimlardan, hatto hoji xalfadan ham soch dorisi olib ishlatardim. Ular sochlarimning shunday tez o'sib ketganini ko'rishgandan so'ng, hamma hikmat o'zlarida, dorilarida ekanligini aytishar. Dorilarning zo'rligiga mening sochlarimni shohid qilib ko'rsatishardi. Men o'tirgan o'rik qafaslarning qoq ro'parasida edi. Qushlar munchoq ko'zlarini quyoshda yiltillatishib, har xil ohangda sayrashardi. Men ularga taqlid qilib qushdakchalar ingichkagina shoxda xuddi arg'imchoqday uchib o'tirardim. Bir mahal qo'shnimizning derazasiga ko'zim tushib qolmaydimi? Voy o'lay, nimani ko'rdim de? Polk imomi Xofiz Qurbon afandi yelpich tovoqday yapaloq yuzidagi machit chirog'i singari yonib turgan yumaloq shilpiq ko'zlari bilan menga esa og'ib qarab tursa bo'ladimi? Qanday ahvolga tushganimni so'z bilan aytib bera olmayman. Qilig'im, qiyofatim bir narsaga o'xshasa ham go'rga edi. Oyoqlarim ochiq, egnimda yarim yorti badanimni yopib turgan oq ko'ylak. Birinchi harakatim orqam bilan bitta bo'lib turgan parishon sochlarimni tortib bo'ynimni, ko'kragimni to'sishdan iborat bo'ldi. Keyin o'zimni shoxdan pastga otdim. Xayriyatki, daraxt baland emas edi. Quloqlarimga "Yo Alloh, o'zing asra" degan tovush eshitildi. Daraxtdan o'zini tashlagan, joni og'rigan menu, voy-voylagan qo'shnim Xofiz Qurbon afandi bo'ldi. Men Xofiz Qurbon afandining nomini kulmasdan ayta olmayman. 50 yoshni urib qo'ygan bu tabarruk kishi polk imomi. U o'zini juda badavlatman deb maqtanadi. Xotini hali 30ga ham kirmagan, chiroyli, pokiza, ko'zlari qop-qora, xushbichim bir cherkas juvon. Biz u bilan juda qalinmiz. Bugun Munisani o'ynatganini olib ketgan ham shu juvon. Bolasi bo'lmagani uchun mening kichkina shaytonimni o'z bolasidek yaxshi ko'radi. Lekin bugungi voqea kayfimni buzib qo'ydi. Imom domladan juda yomon uyaldim. Kim bilsin, o'lguday ayb qilgandir.
Hozir shu satrlarni yozib turganimda ham uyatdan yuzim o'tday yonayotganini, lavlagiday qizarib ketganini sezib turibman. Voy xudo, maktab muallimasi ham bo'ldim-ku, lekin haligacha sho'xligimni qo'ymayman. B'dagi qizlar bilim yurtining mudiri Rajab afandi menga: "Xudo tez ko'rsatmasin, lekin bir kun emas, bir kun o'lganingda janoza o'qigan imomni ham kuldirib yuborasan-da" degan edi. Bu yerga kelganimizdan beri daftarim portfelimda yotardi. Shuning uchun so'nggi 6 oy ichida bo'lib o'tgan voqealarni bugun tushki ovqatdan keyin yozish niyatim bor edi. Deraza yoniga keldim. Bu yerdan bo'g'oz bilan qirg'oqdagi harbiy istehkomlarning bir qismi kaftdek ko'rinib turadi. Aslida biz bu uyga shu deraza menga yoqqani uchun ko'chib kelgan edik. Bo'lmasa, uning boshqa hech qanday fazilati yo'q edi. B'dan tezroq boshimni olib qochish uchun taklif qilishgan birinchi bo'sh o'rinni darrov qabul etgan. U vaqt bu yerning menga manzur bo'lish bo'lmasligi, oyligimning kamligi xayolimga ham kelmagan edi. Lekin talayimga bu yer yaxshi chiqdi. Shiringina, tinchgina harbiy shahar ekan. Tub yerlikdanmi, kelgindidanmi, ish qilib kimdanki bo'lsa ham otasini, aka yo ukasini, o'g'lini, erini so'rasangiz yo ofitser yo soldat, xullasi harbiy bo'lib chiqadi. O'qituvchilarning ham bir qismi yo rota imomi, yo polk muftisi, yo bo'lmasa umuman armiyaga aloqador kishilar. Qo'shnim Hofiz Qurbon afandi ham sallasi bilan birga ba'zan harbiy forma kiyib, hatto yoniga qilich ham taqib oladi. Chiy xotinlari menga juda yoqdi. Vafodor, ishchan, hayotlaridan mamnun, sodda, kamtar ekan. Mehnatni qancha yaxshi ko'rishsa, o'yin kulguni ham shuncha sevishar ekan. Biron hafta yo'qki, to'ysiz o'tsin. Har bir to'y turli tuman nom bilan ataladigan kechalarga, marosimlarga ulashib, rosa bir hafta cho'ziladi. Natijada bu yerning xotinlari har kecha o'yin kulgi qilishadi. Avvallari bunga qayerdan pul yetkazishar ekan deb hayron bo'lardim. Keyin bilsam, buning boshqa siri bor ekan. Masalan, har bir xotin o'zining kelinchakligidagi kiyimlarini 10 yil, 20 yil to'yga kiyar ekan-da, keyin top-toza holicha qiziga berar ekan. Bularning o'yin kulgilari juda sodda. Bir qara armani xotin kelib, garmon chaladi. Keyin uni otmigina ko'ylaklik va ozgina pul bilan rozi qilib chiqarishadi. Ha, bularning o'yin kulgilari juda sodda. Shunchaligiga ham xursand bo'lishadi. Bunisi juda yaxshi. Oh, koshki edi. Men ham shular orasida tug'ilgan bo'lsam. Koshki edi. Bir kun mening ham barmoqlarim xinaga, hovuchlarim xurmo rangiga bo'yalgan bo'lsa. Bas, boshqa to'g'rilarda gaplashaylik. Qo'shnilarim meni nima uchundir yaxshi ko'rib qolishdi. Faqat ularga aralashmaganimga, o'yin kulgulariga qo'shilib bahrimni ochmaganimga jahllari chiqadi. Kerak ekan deyishmasin deb ularga o'zimni poyandoz qildim. Maktabdagi qizlariga ham, ularning o'zlariga ham qo'limdan kelganicha qarashdim. Xizmatimni ayamadim. Bu shahardagi eng yaxshi ko'rgan yerim soy bo'yidagi tolzor deb atalgan joy edi. Bayram kunlarida u yerga borishdan tortinaman. Lekin ba'zan kechki payt maktabdan qaytishda Munisa ikkalamiz boramiz. Tolzorda faqat tollargina emas, chinorlar ham bor. Kim biladi, bu o'rmon necha yoshda ekan? Chinorlarning pastlari kallaklab tashlanibdi. Faqat o'zaklari bilan tepadagi shoxlari, yaproqlarigina qolibdi. Kechqurun soyalar cho'zila boshlagan paytda bu yerga kelgan kishi o'zini uchi keti ko'rinmaydigan vayrona qubba tagiga kirib qolganday sezadi. Yondan tushib turgan oqshom quyoshida bu azamat, xarob chinor o'zaklari ko'z ilg'amas uzun, siniq ustunlarga o'xshab ketadi. Soyning narigi yuzida atroflariga chetan tutilgan qator-qator bog'lar. Ular orasida soyalarga ko'milgan so'qmoq yo'llar bor. Uzoqdan ana o'sha yo'llarga qarasam, bular menga odamning eng shirin orzulari ushaladigan, boshqa bir dunyoga olib boradigandek tuyuladi. Shahar boylari xastalar tepasi deb atalgan yerda turishar ekan. Nomi yomon bo'lsa ham, o'zi eng shod, eng baxtiyor kishilar makoni. Chega kelganimda menga u yerdan bir chiroyli uy ko'rsatishgan edi. Lekin rad qildim. Chunki hozir men B'dagi singari badavlat emasman. Shuning uchun tejamliroq yashashga,
kichikroq uyda turishga majburman. Lekin hozirgi uyim ham uncha yomon emas. Shaharning obod yerida, yaqinimizda maydon, qahvaxonalar, do'konlar bor. Masalan, bugun ertalab tozorga jo'nagan shahar aholisi bizning uyimiz yonidan o'tdi. Hozir vaqt ancha erta bo'lsa ham qaytib kelishyapti. Bir zumgina avval tozordan bir to'da ofitser qaytib keldi. Ular ro'paradan shoshib kelayotgan leytenant bilan gaplashish uchun to'xtashdi. "Nega muncha erta qaytdinglar?" deb so'radi leytenant. "Men endi ketyapman. Navbatchilikdan hozir bo'shadim." Mundirining oldi hamisha ochiq yuradigan semiz. Keksa qo'l og'asi, "Ovora bo'lmay qayta qol. Bugun tolzorning mazasi yo'q. Qancha qidirsak ham gulbashakar yo'q," deb javob qildi. Gulbashakar, gulqand. Men bu qo'l og'asini ko'chada ko'p uchratardim. Tavba. Bu shaharning harbiylari gulbashakarni muncha yaxshi ko'rishmasa ya? Kattasining ham, kichigining ham og'zidan gulbashakar tushmaydi. Nazarimda bu guldan qilingan shirinlik bo'lsa kerak. Qiziq. Hazir Ilyos kunida gulbashakar qidirish, topilmasa xafa bo'lish yosh bolalik-ku. Ha, men bu gulbashakar so'zini ko'chada kattalardan ham, bolalardan ham juda ko'p marta eshitdim. Masalan, bir kuni kechqurun maktabdan kelayotgan edim. Oldimda faqirlarcha kiyingan bir necha yigit ketayotgan edi. Shulardan bittasiga bir nimani ye deb taklif qilishdi shekilli, u ko'nmay. Xudo haqqi, bo'lmaydi. Hozir ovqat yedim. Meva tugul boshqa narsa ham tomog'imdan o'tmaydi dedi. Ikkinchisi, hech nima o'tmaydimi? Gulbashakar xama? Deb uni yelkasidan tortdi. Endi yigit eridi. Kulimsirab turib. Qani endi u bizga nasib bo'lsa dedi. Goh mahallar qahvaxona oldida o'tirgan erkaklar shu mahallar suv tashib kun o'tkazadigan kambag'al, lekin xushchaqchaq, sho'x yigitchaga hazir qilishardi. Menga qara Sulaymon, to'yingni qachon qilamiz? Qachon xohlasangiz. Men hamma vaqt tayyorman. Sulaymon, o'lguday kambag'alsan. Kuning qanday o'tadi? Quruq nonimga gulbashakar surtib yeyaveraman. Menga bundan ortiq nima kerak? Bu hazilkashlikni qariyb har kun takrorlashadi. Bunisi ham bir navi, lekin qo'shnim Hofiz Qurbon afandining bir qilig'i meni juda ham hayron qildi. U 3 kun avval ko'chada Munisani ushlab olib, qo'yardi qo'ymay betlaridan o'pdi-da. "Oh, sendan gulbashakarning hidi keladi-ya," dedi. Ko'chada tolzordan qaytayotgan odamlar ko'paydi. Birdan bola kulgisi, Munisaning ovozi eshitildi. "Ha, Munisa kelyapti. U yaramasni shu 4 soat ichida xuddi 4 oy ko'rmagandek sog'indim." 23-aprel. 2 soatdan keyin oxiri gulbashakarning nimaligini bilib oldim. Munisa tozorda uchragan bir qancha muallimlarga mening betobligimni aytgan ekan. Tashvishlanib, qaytishda eshigim oldidan so'rab o'tishdi. "Ichkariga kiringlar," deb ularga bir necha daqiqa yalindim. Gap orasida bittasidan hazillashib, "Qalay, hech bo'lmasa sizlar gulbashakar topdinglarmi? Ko'chadan ofitserlar o'tib ketayotib, gulbashakar topishmaganidan zorlanishdi," dedim. Dugonam kulib yubordi. "Juda yaxshi bilasizki, biz ham o'sha lazzatdan mahrum bo'ldik," dedi. "Nega?" deb so'radim. "Chunki kelmadingiz." Shoshib yuziga qaradim. Keyin kulimsirashga harakat qilib, "Iya, bu qanday bo'ldi?" dedim. Muallimalar xoholashib kulib yuborishdi. Haligi dugonam menga shubha bilan qarab, "Chindan ham bilmaysizmi?" dedi. "Xudo haqqi, bilmayman." "Bechora Faridagina, sen naqadar soddasan. Ki erkaklari shu chiroyli ranging uchun senga gulbashakar deb nom qo'yishgan." Men sarosimam zo'ridan duduqlanib, "Nahotki, meniya? Demak, gulbashakar deganlari ko'chadagi yigitlar nonga surtib yemoqchi bo'lgan narsalari men ekanman-da. Voy o'lmasam." Uyalganimdan qo'llarim bilan yuzimni berkitdim. "Demak, men shunday kattakon bir shahar og'ziga tushibman. Yo Rabbi, bu qanday sharmandagarchilik!"
Dugonam zo'rlab yuzimni ochdi. Keyin yarim hazil, yarim chin qilib. Buning xafa bo'ladigan joyi yo'q-ku. Butun boshli shahar erkaklarini o'zingizga jalb qilibsiz. Bunday baxtga qanday xotin yasar bo'ladi dedi. Bu erkaklar buncha ham yomon bo'lishmasa, meni bu yerda ham tinch qo'yishmaydi. Ay xudo, endi odamlarga qanday ko'rinaman? Qo'shnilarimning yuziga qanday qilib qarayman? Chi. 1-may. 32-trek. Uyda o'tirib, o'quvchilarimning daftarlarini ko'rayotgan edim. Eshik taqilladi. Munisa pastdan. Opajon, mehmon keldi, deb qichqirdi. Tashqarida qora chorshafli bir xotin aylanib yurardi. Yuzi yopiq bo'lgani uchun taniy olmadim. Taraddudlanib, "Kimsiz, afandim?" deb so'radim. Birdan kulgi ko'tarildi. Xonim mushik singari bo'ynimga tashlandi. "Tavba, Munisa ekan." Yaramas qiz meni belimdan ushlab, hovlida aylantira boshladi. Hech qo'ymay yuzimni, bo'ynimni o'pa ketdi. Chorshab kichkinamni bo'yiga yetgan qizga o'xshatib qo'yibdi. Kichkina shu 2 yil ichida bo'yiga tortib, xushqomat, chiroyli, kuydirmajon qiz bo'lib qoldi. U kun sayin guldek ochilib, husn to'kib borardi. Bo'ylarimiz ham qariyb baravar bo'lib qoldi. Lekin odam ko'z o'ngidagi narsalarning o'zgarib borishini ko'pincha farq qila olmaydi. Munisani mana shu chorshafda ko'rib, ichimga sig'may suyunishim kerak edi. Men esa xafa bo'ldim. Buni Munisa ham fahmladi. Opajon, nima bo'ldi? Hazillashdim-da. Nima, sizni xafa qilib qo'ydimmi? Deb so'radi. Bechora yomon ish qilib qo'ygandek, o'kinib yuzimga tikilardi. Munisa dedim. Seni butun umr yonimda olib qola olmayman. Ko'rib turibman, turmaysan. Hozirdanoq to'ylarda kelinchaklik iplarini boshingga taqib quvonasan. Bilaman qizim, yonimda qolmaysan. Kelinchak bo'lib, meni albatta yolg'iz tashlab ketasan. Ana shu yolg'izlikning alami hozirdanoq yuragimga chang solayotgandek, ko'zlarimga yosh keldi. Munisa hech bo'lmasa meni bir og'iz so'z bilan yupatsa edi, deb mo'ltillab turgan ko'zlarim bilan yalinaman. Lekin yaramas qiz lablarini bukib, "Nachora opajonim, odat shu" dedi. "Demak, bir begonaga tegib, meni yolg'iz qoldirib ketasan, shundaymi?" Munisa javob bermadi. Faqat kulib qo'ya qoldi. Lekin qanday kuldi, zolim qiz. Hozirdanoq uni mendan ortiq sevardi. Endi boyaga so'zlarimning aksini gapira boshladim. Mayli, kelinchak bo'lsang bo'larsan. Lekin 20 yoshga kirguningcha hali ancha vaqt bor. 20 yosh? Voy, bu ko'p emasmi opajonim? Unda 19. Mayli, 18 ham bo'lsin. Indamaysan, ha? Kulasan-da. O'zim bilaman demoqchi bo'lib kulasan. Xudo haqqi, 18 dan kamiga bo'lmaydi. Yaramas qiz kular. Bu yosh savdosi uni ajablantirardi. Uyalmasam, xong-xong yig'lardim. Sariq odamlarning hammasi vafosiz bo'ladi. Ular odam boshiga hamisha qayg'u alam soladi. Chi. 10-may. Maktab qizlarim orasida 12, 13 yoshlarda bir badalat podshoning qizi o'qiydi. Bo'yi pak pakana, ozg'ingina, tishlari chirik, afti bujur, injiq qiz. Men bir kuni mazah qilib, uni Nadida xonim afandi degan edim. Ana shundan beri maktabdagilar ham uni xonim afandi deydigan bo'lishdi. Nadida xastalar tepasining eng chiroyli uylaridan birida turadi. U har kun poshsho otasining landosida maktabga keladi. Mo'ylovlari qo'chqor muguziga o'xshagan adyutanti olib kelib qo'yadi. Menga shunday tuyuladi. Bir kichkina oyim qiz maktabga o'qishdan ham ko'ra o'zini kambag'al sinfdoshlariga va hatto o'qituvchilariga ko'z-ko'z qilish uchun keladi. Dugonalariga xuddi cho'rilaridek muomala qiladi. Muallimalar uning ming turli qahriga, noziga chidashadi. Buni o'zlarining vazifasi deb bilishadi. Onasi qizining o'qituvchilarini tez-tez uyiga chaqirib, mehmon qilib turadi.
Bechora degonalarim ularnikida ko'rgan dabdaba va tantanani, davlat va saltanatni, yegan ovqatlarini, xonim afandalarining kiyim kechaklarini aytib bitira olmaydilar. Dugonalarimning maroqlari meni ham kuldiradi, ham jirkantiradi. Bu Abdurahim podsholarning qanday odamlar ekanligiga tushundim. Bular dabdabalari, saltanatlari bilan mayda, bachkana odamlarning ko'zini qamashtirishdan zavq oladigan bir to'da maqtanchoq telbalardir. Dugonalarim bir necha marta meni ham olib borishmoqchi bo'lishdi. Lekin men buni o'zim uchun bir haqorat bilib, jerkib tashladim. Kambag'al o'quvchilarimning botinkalarini kiygizib qo'yishdan, ko'ylaklaridagi changlarni qoqishdan tortinmaganim holda, bu kichik, arzanda xonim afandini ko'rsam, ko'nglim aynidi. Ba'zan dars mahallarida so'z bilan savalab ham o'taman. Shunga qaramasdan, u meni boshqa o'qituvchilardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radi. Izimdan qolmaydi. Suykangani suykanga. Bugun tush mahalida eshigimiz oldida bir arava kelib to'xtadi. Yalt etib qaradim. Voy, bu Abdurahim podshoning landosi emasmi? Muguz mo'ylovli adjutantning arava eshigini ochganini. Tolibim Nadida xonimning tevarakda yugurishgan mahalla bolalari orasida Malika Viqori bilan uyimga kelayotganini ko'rdim. Butun mahallaning og'zi ochilib qoldi. Qo'shnilarimizning derazalari xotin xalajning boshi bilan to'ldi. Nadida xonim opasidan xat olib kelgan edi. Hatto muallima xonim, poshsha otam, volidam va bandangiz bugun bizga tashrif buyurishingizni iltimos qilamiz va amringizga yuborilgan araba bilan kelishingizni kutamiz deyilgan edi. Maqsadlariga darhol tushundim. Hashamat va sarvatlari bilan, dabdaba va tantanalari bilan narigi o'qituvchilar singari mening ham ko'zlarimni qamashtirmoqchilar. Oldin bir-ikki og'iz sovuq tashakkur bilan kichik xonimni, adjutantni, arabalarini qaytarib yubormoqchi ham bo'ldim. Lekin qalbimda birdan boshqa bir orzu uyg'ondi. Bu kerak sodagonlarga yaxshiroq saboq berib qo'ymoqchi bo'ldim. Men Istanbulda bulardan ham balandroq, yuksakroq mavqedagi podsholarni ko'p ko'rganman. Men ularning anchagina ta'zirlarini berganman. Yuzlaridan niqoblarini olib tashlash, hashamatli qiyofalari ostida yashiringan pastkashliklari va hechlarini maydonga chiqarish cholo kushining eng yaxshi ko'rgan ermagi edi. Shunday tug'ilgan bo'lsam, men nima qilayin? Uncha yomon qiz emasman. Kichkinalarni, nochorlarni yaxshi ko'raman. Lekin boy badavlatlarga, kibor havoliklarga qarshi doim zolimman. 2 yil jim yashadim. Bugun esa biroz sho'xlik qilishga haqqim bor. Odatimga qarshi bugun juda sodda bo'lsa ham, lekin bashang kiyindim. Xudoga shukr. Bir mahallar amakim Parijdan yuborgan bitta ko'k kostyumim bor edi. Nadida xonim afandini pastdagi xonada anchagina kutirib qo'yishdan tortinmadim. Bede ekanligimda allaqaysi bir Yevropa jurnalidan sochlari modali qilib taralgan bir xotin kishi rasmini kesib olgan edim. Shuni oynagimning romiga qadab qo'yib taranishga tutindim. O'zimni o'shanga o'xshatish uchun butun san'at va mahoratimni sarf qildim. Natijada madam nihoyatda go'zal bo'lsa ham, lekin fasli o'tganroq edi. Lekin nima qilay? Men bugun bir artist singari bu kibor qishloq dilbarlarida qoldiradigan taassurotimnigina o'ylashim kerak. Kichkina xonimni pastda kutirishdan maqsadim faqat yasanib tusanishdangina iborat emas edi. Ola qorong'i, faqir ashyoli uy oynagida kulimsiragan yosh qizni tomosha qilish uchun ham kutirgan edim. Men oynakdagi qizga begona odamga qarayotgandek uyalib, qizarib qarardim. Madomiki xotira daftarimni mendan boshqa hech kim o'qimas ekan, nega endi haqiqatni e'tirof etmayin? Oynakda menga qarab kulimsirab turgan qiz nihoyatda go'zal edi. Diqqat bilan qaraganimda u menga insonning aqlini shoshirib qo'yadigan darajada go'zal ko'rindi. Menga tamoman yangi ko'zlar qarab turar edi. Bu ko'zlar men bir mahallar Istanbulda tanigan shod, sho'x, qayg'usiz cholo qushining ko'zlariga sira o'xshamas edi. Bu ko'zlarda qorong'i kechalarda boqa-boqa o'tgan yolg'izlik damlarini qora alam va g'ussalari, xorg'inlik, dilxunlik, uyquga va boshqa narsalarga to'ymagan ko'zlarning achchiq mahrumiyati bor edi.
Bu ko'zlar kulmasa, jonli bir istirob kabi zo'r va chuqur ko'rina bilardilar. Faqat kula boshladi deganlaricha har narsa o'zgarib ketadi. Ana shunday kichrayadi. Nurlari ichlariga sig'maydi. Mayda uchqunlar kabi yonoqlariga to'kila boshlaydi. Bu yuzda na qadar go'zal, na qadar alomat chiziqlar bor. Odamda yig'lab yuborish havasini tug'diradigan go'zal narsalar bor. Nuqsonlarimda ham qandaydir malohat borligini ko'raman. Taqir dog'idagi pocha, Farida, qoshlaring ham tilingga o'xshaydi. Go'zal, go'zal. Nozik-nozik boshlanadi-yu, keyin yo'lini yo'qotib qo'yadi deyar ekan. Pocham aytgan go'zal, go'zal, nozik-nozik boshlangandan so'ng yo'lini yo'qotgan bu qoshlarning chakkalariga qarab, nihoyatda chiroyli suzilib ketganligini ko'rdim. Endi mana bu lablar. Yuqorigisi biroz kalta, qisqa bo'lganligi uchun doimo kulib, doimo ustki tishlarimni biroz ko'rsatib turgan ustki labim. Bir mahallar Bursadagi Hoji afanda aytganidek, meni qabrga ham kulgi bilan olib boradi. Nadida xonimning pasta botinkalarini jo'rtdagi dukurlatib yurganligini eshitsam ham, negadir oynakdagi kichik xonimdan o'zimni ayira olmayman. B'da ipak qurti, C'da gulbashakar deb qo'yilgan laqablar menga qancha azor yetkazgan edi. Mana hozir oynada ko'rinib turgan yosh qizga, subhidam yorug'i kabi ravshan, qirov tomchilari o'tirgan aprel gullari kabi toza bu qizga men ham shu ismlarni berishdan hozir tortinmadim. Biroq qarab turmaganmi ekan degan hadik bilan tevaragimga jalangladim. So'ngra o'z-o'zimni, ko'zlarimni, yonoqlarimni, iyagimni o'pish uchun oynakka cho'zildim. Yuragim qush kabi tipirchilar, lablarim lazzat bilan titrardi. Lekin afsuski, oynaklar ham erkaklar ijodidir. Inson hech mahal o'z sochlarini, ko'zlarini o'pmaydi. Nima qilsa ham, qanchalik tirishib tirmashsa ham, o'zini faqat lablaridan, og'zidangina. Yo Alloh, nimalar deyapman? Aleksiya opa, pop jaddasi odam qalbini ham pop qiladi deyar edi. Bundan chiqdi, nozli qilib taralgan bosh ham odamni nozli qilib yuborarmikan? Maktab o'qituvchisiga yarashmagan na qadar ma'nosiz, na qadar ayb so'zlar bu. 2 yil jim o'tirganimdan keyin bugun biroz sho'xlik qilishga haqqim bor edi. Xonimlarni zallarning birida artistlikni endi o'rgana boshlagan kishilar qiyofasi bilan menga qarab turishlarini ko'rib, ichimdan kuldim. Keyin, hali ko'rasiz, picha sabr qilinglar deb ko'nglimdan o'tkazdim. Ular boshqalar singari uy bekasini, oyim qizlarining etaklaridan o'pmaganligimni, shunchaki sodda va sarbast salom bilan kifoyalanganligimni ko'rib hayron bo'lib qolishdi. Bir-birlariga taajjublanib qarashdi. Qo'polgina kiyingan bir qari grek xotin beo'g'lidan kelgan murabbiya bo'lsa kerak deb o'ylayman. Tevaragi tilladan qilingan ko'zoynagini burniga qo'ndirib, meni boshimdan oyog'imgacha suzib chiqdi. Beo'g'li, Istanbulning bir rayoni. O'zimni tutishimda, harakatlarimda shu qadar bir tabiiylik, so'zlarimda shunchalik futursiz bir ishonch bor ediki, zal ko'z ilg'amas portanaga uchragan kema singari ostin-ustun bo'lib ketdi. Bu yerda egalarining didi yaxshiligini dalolat qiladigan bironta nafis narsa yo'q edi. Zal har xil qimmatbaho narsalar tiqib tashlangan gazmal do'koniga o'xshardi. Bu yerning oyimlari mana shu zalda sahnadagi o'liklar singari umrlarini o'tkazadilar. Chi shahrining sodda, ot muhodimlarini hayratga solishdan zavqlanadilar. Sarbast va qat'iy harakatlarim bilan zalga sekin-sekin ega bo'lar. O'zlarini esa ividiq, noshud mehmonlarga aylantirib borar edim. Bu dag'al, kulgili komediyani o'ynab turganimda o'yinimni sezdirib qo'ymaslik uchun xatti-harakatlarimni tabiiydek tutishga tirishdim. Ular nimayiki ko'rsatsalar, nimayiki so'zlasalar, nimayiki qilsalar, hammasini yoqtirmaganligimni sezdirdim. Didlarining pastligini, noshudliklarini sezdirishga, alam qildirishga harakat etdim. Masalan, boshoning katta qizi suratlarini ko'rsatganda, men bularning oddiy narsalar ekanligini ta'kidlab, taqdor shamalar bilan chimchilab oldim.
Keyin bir burchakda osig'liq turgan kichkina suratni ko'rib, zalda birdan bir haqiqiy san'at asari bo'lgan bu go'zal narsaning nima uchun burchakka tiqib qo'yilganligini so'radim. Qisqasi, dabdabalarining hech biriga ajablanmadim. Hamma narsalarini tanqid qildim. Ayniqsa, ovqat mahalida jon rishtalarini sug'urib oldim. Kim bilsin, bu mukammal, ajoyib dasturxon atrofida o'tirgan qancha xotinning tomoqlari bo'g'izlarida qolgan ekan. Kim bilsin, mehmonlarning qanchasi vilka va pichoqlarini eplay olmaganliklari uchun bu yerda qanchadan qancha ter to'kkan ekan. Bechoralarning qanchasi ovqatni qanday olishni, qanday yeyishni bilmagani uchun ovqatlardan voz kechishga majbur bo'lgan ekan. Bugun ana shularning hammasi uchun qasos oldim. Men shu qadar chaqqon, epchil harakatlar qilardimki, xonimlar hayron bo'lishib, menga yer ostidan qarab qolar edilar. Men ham ularga ora-sira qarab qo'yar edim. Lekin mening qarashlarim ularning qo'llaridagi vilkalarni titratar, og'zidagi ovqatlarini bo'g'izlariga tiqib qo'yar, suv ichishga majbur qilardi. Noshud, johil xotinlarga o'zini odam o'rnida sotgan, kulgili fransuzcha talaffuzi bilan o'ziga bino qo'yib yurgan beo'g'lilik grek kampirni dunyoga kelganligiga pushaymon qildirib yubordim. U murabbiya men maktab o'qituvchisi bo'lganim uchun o'zini men bilan hamkasiba deb faraz qilardi. Men bilan yashirin bir munozaraga kirishni o'zining maslak burchi deb bildi shekilli. Lekin men shu qadar masxarasini chiqardimki, maqsadini turkcha tushuntirishga ojizlik qilar. Men turkchani yaxshi bilmayman deb qutulishga tirishardi. Ana shundan keyin, "Xayr, mayli, matmazel fransuzcha gaplashaylik" dedim. Murabbiya fransuzcha gaplashib ko'rmoqchi bo'ldi. Lekin men uning fransuzcha gaplariga kuldim. Qisqasi, kichkina, ahamiyatsiz boshlang'ich maktab muallimasi g'oyib bo'ldi. Men yana Dam Diosionning eng o'tkir, biroq muallimalarni ham yig'lar darajasiga keltirgan tili zahar, o'jar, zolim cholqushiga aylandim. Biz murabbiya bilan oliy tabaqa yig'inlarida qo'llaniladigan usuli odob haqida munozara boshlagan edik. U bechora so'z topolmay qolib. Har holda men yuksak jamiyatlarga kirib chiqqanman. Hamma narsani o'z ko'zim bilan ko'rganman dedi. U shu so'zi bilan meni mot qilmoqchi bo'lgan edi. Men esa uning yuziga g'olib tantanasi bilan qarab kulimsiradim. Tuzik, lekin faqat kirib chiqish kifoya emas. Odam o'sha muhitda o'zining tabiiy hayoti bilan yashamog'i lozim dedim. Tarbiyasi u qadar emasligiga ishorat qilg'uvchi bu hujumdan so'ng boyaqish sob bo'ldi. Kichkina poshozodalardan birining dars soati kelganini bahona qilib chiqib ketdi. Xonimlar qo'ylarday muloyim bo'lib qolishdi. Ular kibru havo va g'ururlarining iflos niqoblari yirtib tashlangandan keyingina o'z asllariga qaytadilar. Rostini aytganda yomon odamlar emasdi. Ana shundan keyin men ham o'z ahvolini biladigan, ahamiyatsizligini tushunadigan mazlum, sodda maktab o'qituvchisi mavqeyiga tusha bordim. Xonim afandi va kichik xonimlar tez-tez kelib turishimni samimiyat bilan iltimos qildilar. Goh-gohida kelib turaman. Lekin hadib kelaversam qanday bo'ladi? Odamlar nima deyishadi? Tez-tez kelganimni ko'rishsa, meni sizlardan bir nima tama qilib yuribdi deb o'ylashadi, dedim. Xonim afandi men qanday odamning qizi ekanligimni surishtirdi. U har nima qilib bo'lsa ham, meni gapga solishni istardi. Badavlat bir oilaning faqirlikka tushib qolgan qiziman, dedim. Xonim qizim, siz shu husningiz, shu fazilatlaringiz bilan juda yaxshi joyga tushishingiz mumkin. Balki xonim afandi, meni ham o'ziga munosib ko'radigan biron zararsiz odam bordir. Faqat men o'zimni peshona terim bilan boqsam deyman. Shunday qilsam yaxshiroq bo'ladi. Mehnat qilish ayb emas-ku, dedim. Bordi-yu, sizni yaxshi bir oilaning yaxshigina bolasiga munosib ko'rishsa, nima deyar edingiz? Albatta, menga ko'rsatgan bu sharaflari uchun tashakkur bildirardim. Lekin fikrimcha, qabul qilmasdim. Bularning asl maqsadlarini keyinroq payqadim. Ular sarvatlarini ko'z-ko'zlash,
Shu bilan ko'zlarimni qamashtirish uchungina mehmondorchilikka chaqirishmagan ekan. Poshoning katta qizi birdan menga bog'larni ko'rsatgisi kelib qoldi. Bog'lari ham xuddi rang-barang gullar bilan bezalgan zallariga o'xshardi. Bu yerda qanaqa gullar, daraxtlar, ko'katlar, butalar yo'q edi. Har qadamda gul tuvaklari. Ana shunday qilib, kichkina, yasama o'rmonchada past bo'yli yosh qarag'aylar ichida. Lekin buni tushuntirish uchun 12 kun avval bo'lib o'tgan bir voqeani aytib o'tishga majburman. Maktabimizning tanaffus bog'chasiga tutash katakon uzumzori bor. Bolalar chetan to'siqni buzib yuborganliklari uchun bog'cha bilan uzumzor bir-biriga qo'shilib ketgan. Boshlarini qizil latalar bilan bog'lab olgan 3-4 ta kambag'al ishchi bir necha kundan beri yer chopish bilan ovora edi. Tanaffus mahallarida yonlariga borar. Bechoralarning do'lday ter to'kib ishlaganliklarini tomosha qilardim. Men aytmoqchi bo'lgan o'sha kuni bular orasida bitta yosh ishchi paydo bo'lganini ko'rdim. U ham bularga o'xshash kiyingan. Lekin basharasi, o'zini tutishi boshqacha edi. Masalan, quyoshda kuygan yuzining tagida oqish tiniqlik, ko'zlarida boshqacha o't bor edi. Qo'llari ham xotinlarniki singari nozik, kichkina. Nariga ishchilar singari keksa bo'lmagani uchun yoniga bormadim. Uning o'zi keldi. Issiqdan cho'laganini aytib, qizlardan birontasiga suv keltirib bersangiz dedi. Dunyoda yomon ko'rganim xo'rozdan ham qochadigan xotinlardir. Shuning uchun qochmadim. Maktab o'qituvchisi ekanligimni o'ylab, "Xo'p, o'g'lim, birozgina kut, aytaman" dedim. 33-chi trek. Men ichimda kambag'al bo'lib qolgan asl zaldalardan bo'lishi kerak deb o'yladim. Bu ishchi ham uyatchan, ham dadil edi. Men bilan gaplashayotganda goho o'zini yo'qotib, duduqlanib qolardi. Shu bilan birga suhbatga aloqasi bo'lmagan g'alati savollar ham berardi. Bu yerda arzonchilikmi, qish qattiqmi, nok, olma bormi dedi. O'zi boshqa yerdan kelganmish. Suvni ichib turganda men kulimsirab, miyasi aynibroq qolgan ko'rinadi bechora deb o'yladim. Boshqaning bog'ida uxtasiga qarag'ayzorlarni taqlid qilish kabi haqoratli burch tushgan bechora daraxtlar orasida ko'rgan narsamning meni shunchalik ajablantirganini payqab olishga yuqoridagi tafsilot kifoya qilsa kerak. Ha, shu daraxtlar orasida yana o'sha kambag'al mardikorga duch keldim. Lekin bu safar butunlay boshqa qiyofada edi. U qilichi, tugmalari, ordenlari, yoqasi, yuzi, tishlari, hatto bo'yalgan sochlariga qadar yaltirab turgan shtab kapitani edi. Xuddi suratga tushayotgandek, ikkita qarag'ay orasida gavdasini xos, kallasini baland tutib, getirlarini bir-biriga yopishtirib turar. Ingichka mo'ylovlari ostida yarim yumuq lablari ichida tishlari, sho'x ko'zlari porlardi. Qisqasi, turishi, ko'rinishi shunday ediki, uni ko'rgan odam oq qo'lqoplari bilan hozir qilichini sug'uradi-yu, saf bo'ldi, buyruq beradi deb o'ylaydi. Lekin shu an tushundimki, ofitserga bu buyruqni boshqa odam beribdi. Boshoning katta qizi Narima xonim. "Voy Ehson, sen shu yerdamiding? Qayerdan kelib qolding?" deb ajablandi. Lekin bechora xotin rolini shu qadar xunuk o'ynadiki, "Voy Ehson, qayerdan kelib qolding?" deb ajablanganda, ovozida "Voy o'lay, yolg'on so'zlayotganimiz ochiq oshkor sezilib turibdi" ya deguchi ohang borligini bilib olish qiyin emasdi. Ha, bu kulgili hajviya opera dekoratsiyasi ichida qiziq komediya o'ynashimiz kerak. Ammo nima uchun? Buni keyinroq tushunib olarman. Hozir esa sir bermaslik, og'ir va jasur bo'lish kerak. Har holda bu podsholar mujdalar qilishni yaxshi ko'radigan odamlarga o'xshaydilar. Lekin men ham bugun bo'sh kelmayman. Nima qilishsa qilishsin, og'zimni ochib qolmayman. Ular meni uyalib, qochib ketadi deb o'ylashgan bo'lsalar kerak. Kechda uzangidan tushadigan anoyi yo'q. Farida xonim afanda, siz ham biz singari Istanbulliksiz. Bo'lam va sud qardoshim Ehsonni sizga taqdim etsam xafa bo'lmasiz, shunday emasmi? Dedi Narima xonim. Men hech tortinmay. Aksincha, juda xursand bo'laman afandim dedim. So'ngra uning so'zlashiga imkon bermay o'zimni tanishtirdim.
Farida Nizomiddin. Ma'orif armiyasining eng kichik ofitserlaridan biri. Yosh ofitser chiroyli. Jangari qiyofasini uzoq saqlab qola olmadi. Ajabo, bunda uni ayblab bo'ladimi? Kichkina boshlang'ich maktab muallimasi bir necha kun avval mardikor qiyofasida ko'rgan bir kishini bugun quyoshday porlab, ertaklardagi shahzodalar singari husn to'kib turganini ko'rsa-yu, hayajonidan hushini yo'qotmasa, aqlga sig'adigan narsami shu? Ha, aksincha bo'ldi. Men emas, u shoshib qoldi. Bizga maktabda hamma fanlar asosida yillar bo'yi tirishib, tirmashib o'rgatishgan salom marosimini bu yigit yaxshi o'zlashtirmagan ko'rinadi. U askariy salom uchun ko'targan qo'lini yarim yo'ldan qaytarib tushirdi. Men bilan qo'l olishib ko'rishmoqchi bo'ldi shekilli. Lekin qo'lini cho'zganda undagi oq qo'lqopni ko'rib, yana darrov tortib oldi. Nazarimda qo'lqop cho'g'iga aylangan u qo'lini kuydira boshlaganday bo'lib ketdi. 3-4 minutcha bamayil xotir gaplashdim. Bechora yigit mardikor kiyimida kelib mendan suv so'raganini eslayotgan bo'lsa kerak. Ko'zi ko'zimga tushganda uyalib yerga qarab olardi. Lekin men u hodisadan bexabardek, o'zini endi ko'rayotganda gaplashib turaverdim. Birozdan so'ng Narima xonim ikkalamiz uyga qaytdik. Boyaqish xotin yuragi chopmayroq gap boshladi. Farida xonim, Ihsonni albatta tanigandirsiz, dedi. Ana xolos, maktab bog'idagi voqeadan bu ham xabardor ekanda. Men parvosizgina qilib, ha deb qo'ya qoldim. Balki ko'nglingizga biron gap kelar. Shuning uchun to'g'risini aytib beray, xonim afandi. Ihson o'rtoqlari bilan garov o'ynashgan ekan. Yoshlikda afandim, shunaqa bo'ladi. Ajablanib, lablarimni burishdan o'zimni tutolmadim. Nima deb garov o'ynashadi afandim? Narima xonim qizarib ketdi. Xijolat pastligini yashirish uchun kuldi. Xonim afandim, maktabdan qaytib kelayotganingizda ofitserlardan ba'zilari sizni ko'rishgan ekan. Juda ham go'zal deb maqtashibdi. Biz Istanbullikmiz. Shuning uchun bu yerliklar singari bu xil gaplarni haqorat deb hisoblaymiz. Shunday emasmi, go'zalim? Ana shundan keyin Ihson har nima qilib bo'lsa ham, shu muallima xonim bilan gaplashaman deb garov o'ynabdi. Shu kuni jirkanmasdan mardikorlardan birining kiyimini kiyib borib garovni yutibdi. Qiziq-a? Men javob bermadim. Bechora Narima xonim so'zlarining menda qoldirgan taassuroti qanchalik sovuq ekanini yaxshigina anglardi. Bugungi taajjub komediyaning so'nggi pardasi yana tepadagi mehmonxonada o'ynaldi. Ihsonbek bilan ko'rishganim xabari u yerga mendan oldin yetib kelibdi. Buni hamma qatnashchilarning yuzlari ko'rsatib turardi. Uy bekasining maxfiy ishorasi bilan mehmonxonadagilar sekin-sekin chiqib ketishdi. Faqat Narima xonim qoldi. Xonim afandi biroz ikkilanib turgandan so'ng, "Ihson qalay ekan xonim qizim?" deb so'radi. "Yaxshigina yigitga o'xshaydi xonim afandim," dedim. "Yuzi ham chiroyli, o'zi ham o'qimishli," dedi u mening javobimdan keyin. "Hozir martabasini ko'tarib Bayrutga yuborishyapti." "Qanday yaxshi. Haqiqatan chiroyli, yoqimli yigit. Ilmi ham siz aytganday mukammal ko'rinadi," dedim. Ona bola bir-biriga yalt etib qarab olishdi. Bu gapimga ham hayron qolishar, ham xursand bo'lishardi. Xonim afandi qiqirlab kuldi. "Xudo umringa baraka bersin, qizim. Mushkulimni oson qilding," dedi. "Men Ihsonni chaqaloqligidan emizib o'zim katta qilganman. Farida xonim qizim, yosh qizlar bilan ochiq-chochiq gaplashib bo'lmaydi. Lekin siz Xudoga shukr es xushi joyida, farosatli qizsiz. Albatta hamma narsa Xudoning irodasi bilan bo'ladi. Men sizni Ihsonga olib bersam," dedim. "Sizni juda yoqtirib qolibdi. U ham sizga manzur tushgan bo'lsa, inshaalloh baxtli bo'lasiz. Ihsonni bir oygina otpiskaga chaqirib olib, to'ylaringizni shu yerda o'tkazamiz. Xo'pmi? Keyin Bayrutga birga jo'naysizlar." Bog'da boshlangan komediyaning oqibati nima bo'lishini allaqachon sezgan edim. Chindan ham kulgili narsa.
begona yerda meni qariyb tanimagan kishimga olib berishmoqchi. Shudam birdan yuragimga mung to'ldi. Negaligini bilmayman. Lekin kayfim chog'ligini bildirmaganim singari, yuragimdagi bu mungni ham sezdirmasdim. Xonim afandi, yoringiz uchun bu nihoyatda katta sharaf. Sizga ham, Ehsonbeyga ham butun qalbimdan tashakkur bildiraman. Lekin buning iloji yo'q dedim. Uy bekasi shoshib qoldi. Nega qizim? Haligini uni yoqtirganingizni, chiroyli ekanini aytdingiz-ku. Men kuldim. Xonim afanda, yana qayta aytaman. Ehsonbek chiroyli va arzuguli yigit. Lekin oramizda nikoh imkoni borligi aqlimga kelgan yo ko'nglimdan o'tgan bo'lsa, uning fazilatlarini ochiq-ochkor ayta olarmidim, afandim? Bu narsa yosh qiz uchun haddan ziyod yengiltaylik bo'lmasmidi? Ona bola yana bir-biriga qaradi. Oraga qisqagina sukunat tushdi. Keyin Narima xonim qo'llarimni ushlab, Farida xonim, har holda uzil kesil javobingiz shu bo'lmasin. Chunki Ehsonbek juda qattiq xafa bo'ladi. Yana qaytarib aytaman. Ehsonbek juda chiroyli yigit. Xohlaganini ola oladi. Shunday-ku, lekin u sizni xohlaydi. Boya o'rtoqlari bilan garov o'ynaganini aytdik. Hech jahonda shunday ham qiladilarmi, go'zalim? Bola bechora 10 kundan beri o't ichida. O'lsam o'lamanki, undan qaytmayman. Albatta olaman dedi. Narima xonim bu gapni hali ko'p cho'zishini, meni ko'ndirish uchun ancha harakat qilishini sezib, buning iloji yo'qligini yumshoq so'zlar bilan qat'iy qilib tushuntirdim. Keyin ketishga ijozat so'radim. Narima xonim qattiq xafa bo'ldi. Tarvuzi qo'ltig'idan tushib onasiga, "Oyijon, Ehsonga o'zingiz ayting, mening og'zim bormaydi. Farida xonim rad etar deb o'ylamagan edim. Endi juda qattiq xafa bo'ladi-da" dedi. Oh, bu erkaklara. Hammasi ham xunpisand. Hammasining ham kibri havosi baland. Bizlarning ham qalblarimiz borligini, bizlarning ham albatta xohlagan narsalarimiz bo'lishi mumkinligini hech eslariga keltirgilari kelmaydi. Poshaning aravasi meni uyimga keltirib tashlaganda Munisa qo'shnimiznikida ekan. Yechinmasdan avval o'zimni yana bir oynakka solib tomosha qilmoqchi bo'ldim. Uy ichi ola qorong'i edi. Devorga tushib turgan xira oy yorug'iga o'xshash oynakda o'zimni zo'r-g'azo'r tanir edim. Bilmayman, qanday nur o'yini bo'ldi. Kalta ko'k ko'ylagim ko'zimga oppoq ko'rinib ketdi. Etaklari uzayib, qorong'ilikda cho'zilib yotgan oq ipakka o'xshardi. Birdan qo'llarim bilan yuzimni to'sdim. Xuddi shu payt Munisa uyga yugurib kirdi-da, "Opajonim!" deb qichqirdi. Undan yordam so'rayotgandek qo'llarimni uzatdim. Munisa demoqchi edim. Lekin lablarimdan boshqa bir ism, meni nafratlantirgan katta dushmanimning ismi chiqib ketdi. Che, 6 may. Shu hafta sovchilardan boshim chiqmadi. Kechagi masxarabozlikda o'zimni o'nglab olishga ulgurmay, bugun yana bir komediyaning qahramoni bo'ldim. Faqat bunisi kechagisidan 1000 qatla yomon, ayanchli komediya bo'ldi. Voqeani o'zgartirmay yozaman. Sahna bizning pastdagi mehmonxonamiz. Birdan Hoja Qurbon afandining xotini kirib keladi. Egnida faqat to'ylargagina yopinib boradigan hashamatli chorshab. Bo'ynida shoda-shoda tilla marjon. Ahvoli xalati. Ko'zlari yig'laganga o'xshaydi. Gaplashishga boshlaymiz. Men nazarimda mehmon chaqiriqqa ketayotganga o'xshaysizmi? U Yo'q, singlim. Ataylab sizning oldingizga kirdim. Men juda ham yasanibsizmi bugun? Men uchunmi? U Ha, singlim, siz uchun. Men hazildan o'zimni tiya olmayman. Bo'lmasa menga sovchi bo'lib kelibsiz-da. U sodda ko'zlarida sof hayrat bilan. Qayerdan bildingiz? Men sarosima bo'lib qoldim. A, rostdan ham menga sovchi bo'lib keldingizmi? U xursanib. Ha, singlim. Men kimga?
U dunyodagi eng oddiy narsa to'g'risida gapirayotgandek. Mening erimga shu qadar sodda xotinning hech sir bermay hazil qilishi menga juda xush yoqdi. Qahqaha urib kulib yubordim. Lekin u kulmaydi. Aksincha, ko'zlariga yosh keladi. U: "Aylanay singlim, erim sizni yoqtirib qolibdi. Sizni olaman deb meni qo'ymoqchi. Yalindim, yolvordim. Hech qisi yo'q. Mayli, u xonimni ham oling. Zinhor meni qo'ymang. Biz opa singilday o'tiramiz. Men sizlarning ovqatingizni pishirib beraman. Xizmatlaringizni qilaman," dedim. "Aylanay jigarim, menga rahmingiz kelsin. Qurbon afandi sizni qo'yib, meni olishiga ko'zi yetadimi?" U odamni dod degizib yuboradigan bir soddalik bilan: "Ha, yetadi. 50 tilla berishga roziman," dedi. Men: "Bechora qo'shnam, ko'nglingizni to'q tutavering. Hech mahal uning aytgani bo'lmaydi." Bechora xotin duo qiladi. Parda. Chi. 15-may. Bugun kechqurun maktabda o'qishlar tugagandan so'ng mudira xonim meni kabinetiga chaqirib oldi-da, qovog'ini solib turib: "Farida xonim qizim," dedi. "Sizning jiddiyat va g'ayratingiz menga juda yoqadi. Lekin bitta kamchiligingiz bor. O'zingizni haligacha Istanbulda deb bilasiz. Go'zallik boshga balodir degan mashhur gap bor. Siz ham go'zal, ham yolg'iz bo'lganingiz uchun o'zingizni durustroq saqlashingiz kerak edi. Holbuki ba'zi bir ehtiyotsizliklarga yo'l qo'ygansiz. Xafa bo'lmang, qizim. Jinoyat deganim yo'q. Ehtiyotsizlik deyapman. Xudoga shukr, shahrimiz unaqa xilvat, qoloq shaharlardan emas. Xotinlar ancha tuzik, yaxshi kiyinib yura olishadi. Muallimalarimiz ham shunday. Lekin boshqalar uchun tabiiy bo'lgan bir narsa sizda odamlarning diqqatini jalb qilib qo'ydi. Chunki qizim, yoshligingiz, husningiz uchragan erkaklarni qayrilib qarashga majbur qiladi. Oqibatda shaharda har xil fisq-fasodlar tarqala boshladi. Men bu yerda hech narsani bilmaganday o'tirsam ham, lekin hamma gapdan xabardorman. Masalan, kazarmadagi ofitserlardan, qahvaxonadagi do'kondorlardan tortib, to idodiya maktabidagi yuqori sinf talabalarigacha sizni tanimagan, sizdan gapirmagan odam yo'q emish. Bu to'g'rida kim haq, nima sabab bilan gap ochgani masalasiga kelsak, buning ham ikkita boisi bor, qizim. Avvalo, yaxshi, odobli qiz bo'lsangiz ham, lekin tajribasizsiz. Biz odamlarning yaxshi yomonini biladigan yoshga yetib qolganmiz. Shuning uchun sizga onalik, opalik qilish burchini uxtamga olmoqchi bo'ldim. Qolaversa, maktabimizning sha'ni masalasi ham bor. Shunday emasmi, qizim?" Mudira xonim yuzimga qaramasdan ikkilanib davom qildi: "Maktab ham masjid singari tabarruk joy. Uni g'ibatlardan, tuhmatlardan va boshqa kir dog'lardan saqlash bizning eng muhim burchimizdir. Shunday emasmi, qizim?" Qurib ketgur shu xunuk gap so'zlar, afsuski, maktab sha'niga ham tegyapti. Kechqurun qizlarini, singillarini olib ketish uchun maktab eshigiga keluvchi otalar, akalarning qanchalik ko'payib ketganligiga razm solmadingizmi? Ehtimol, siz bunga diqqat ham qilmagandirsiz. Lekin men yaxshi bilaman. Ular qizlarini yo singillarini olib ketishdan ko'ra ko'proq sizni ko'rish niyatida keladilar. Bir kuni kambag'al o'quvchi qizlarimizdan birining sochini o'rib, uchiga kichkina lenta bog'lab qo'yibsiz. Bilmayman, qayerdan bildi ekan, bir esi past leytenant qizchaga pul berib, lentasini tortib olibdi. Hozir o'sha lentani ora-sira ko'kragiga taqib olib, "Endi meni generalissimus deyishlaring kerak. Chunki bu ordenni Gulbashakardan olganman," deb o'rtoqlar bilan hazillashib yurarmish. Kecha darvozabon Mehmet og'a bir g'alati xabar aytdi. Ilgari kuni kechasi qovoqxonadan kelayotgan bir to'da mast maktab eshigining oldida to'xtabdi. Shulardan biri: "Men devordagi mana shu qora toshga Gulbashakarning qo'li tekkanini ko'rganman. Kelinglar, xudo haqqi, shu toshni avliyo tosh deb ko'zlarimizga surtaylik," debdi.
ko'rib turibsizki, qizim, bu narsalar o'zingizning ham, maktabingizning ham shaniga hech to'g'ri kelmaydi. Yana shunisi qiziqki, bular ham yetmagandek, yana bitta xunuk ish qilgansiz. Abdurahim Poshoning uyida kapitan Ihsonbey bilan gaplashgansiz. Xonim afandining taklifini qabul qilganingizda ham boshqa gap edi. Biroq buni og'izga olib o'tirmasdi. Lekin yosh yigit bilan gaplashganingiz, keyin esa unga tegish taklifini rad etganingiz gap so'zga sabab bo'ldi. Shunday Ihsonbeygaki unamabdi, demak u boshqani yaxshi ko'radi. Ajabo, kim ekan u qabilida har xil gaplar yuribdi. Bu so'zlarni qimirlamay, javob qilmay o'tirib eshitdim. Mudira xonim boshida mening e'tiroz va isyonimdan qo'rqqan bo'lsa, endi aksincha, sukutimdan vahimaga tusha boshladi. Nihoyat yuragida urmay so'radi. Bularga nima deysiz, Farida xonim? Sekin xo'rsinib, o'yga cho'mib turib javob qildim. So'zlaringizning hammasi to'g'ri, Mudira xonim. O'zim ham zimdan sezib yurardim. Bo'shinam shaharni tashlab ketishga ko'zim qiymaydi. Lekin nachora. Ministerlikka xat yozsangiz, biron sabab ko'rsatib, meni boshqa yerga ko'chirishlarini iltimos qilsangiz, bu masalada menga qiladigan eng katta odamgarchiligingiz va rahmu shafqatingiz shu bo'ladi. Hatto asl sababini ko'rsatmay, boshqa bahonalar keltirasiz. Mayli, tajribasiz deng. Qo'lidan ish kelmaydi deng. Johil deng. Osiy deng. Nima desangiz deng. Mudira xonim, sizdan xafa bo'lmayman. Ish qilib shaharda gap so'z bo'lgani uchun xohlamayman demasangiz bo'ldi. Mudira xonim churq etmay o'ylar edi. Ko'zlarimga chiqqan yoshlarni ko'rsatmaslik uchun deraza tomonga o'girilib oldim. Ufqda kechki ko'kish osmon tagida pag'a-pag'a tutunlarga o'xshagan tog'larni tomosha qila boshladim. Cholo qushining dimog'iga ana shu tog'lardan yangi g'urbat bo'ylari kirardi. G'urbat bo'ylari. G'urbat bo'yini butun qalbi bilan hidlamaganlar uchun naqadar ma'nosiz so'z bu. Xayolimda yana o'sha tanish yo'llar, hamon torayib, huzun to'lib borgan, oxiri ko'rinmagan g'urbat yo'llari cho'zilib yotar. Quloqlarimda o'tkinchi aravalarning yoniq ovoz bilan g'ichirlagan yig'lari eshitilardi. Qachongacha, yo Rabbi, qachongacha g'urbat sahrini yitaman? Nima uchun? Qaysi murodimga yetish uchun? Ke 5 iyun